Keyingi savolga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Meni yoshim 19da. Savolim Muhammadali Shangulovga. Hozirda Yuksalish akademiyasida o'qiyman. Men hozir juda ham programmistlikka qiziqyapman. Oliy maqsadlarim bor, o'shalarga yetishmoqchiman. Programmistlik, katta programmist bo'lish uchun nimadan boshlasam bo'ladi? Qarang, bir. Savolingiz agar yuksalishga oid bo'lsa, men javob bersam yarashardi. Programmistlikka dasturchilar javob berish kerak. Men yo Odil aka yo Abdulaziz aka beray, yaxshisi. Bo'ladimi? Iya, rahmat. Hop, savolingiz to'g'ri tushungan bo'lsam, programmist bo'lmoqchiman. Programmist bo'lish uchun qanaqa qadamlarni tashlashim kerak? Hop, uchta masala bor. Birinchi masala bu yaxshi ustoz topish. Yaxshi ustoz topish sizga 20% nima beradi? O'sish beradi. Programmist bo'lishingizga bir 100 ta qadam bo'lsa, 20 ta qadamni bosib o'tasiz. Yaxshi o'quv kurslari, yaxshi bir ustoz topish. Ustoz deganda shunaqa ustozki, u ustoz hozir o'zi shu programmistlikdan orqasidan bir pul topayotgan, bir biznes qilayotgan odam bo'lishi kerak. O'zi bir proyekt qilib, shu proyekt chiqarayotgan odam bo'lishi kerak. Oddiy kurslar, onlayn kurslardan buni farqi shundaki, u odam sizga aniq nima ish qilish kerakligini ko'rsatib beradi. Ikkinchisi real proyektda ishlash kerak. 10 ming soat degan tushuncha bor biznesda, hamma biznesda, programmistlikda ham, nima deydi, duradgorchilikda ham, hammasida ham bitta narsa bor. 10 ming soat degan tushuncha bor. Bu 3 yil. 3 yilda odam bir qandaydir birinchi mukammallikka erishadi. Bu nima degani? Programmist agar real proyektlar bilan ishlamasa, u hech qanaqa yutuqqa erishmaydi. Bu sizga 60% 60 ta qadamni beradi. 100 ta qadamdan 60 ta qadam beradi. Qolgan nechta qadam qoldi? 20 ta. 20 ta sizni bu imkoniyatlaringizga bog'liq bo'lgan masala. Hammaga aytmoqchi bo'lgan narsam, sizni programmist bo'lishligingiz bu sizga emas, ko'proq sizni qadamlaringizga bog'liq. Shuning uchun birinchi qadamingiz bu yaxshi ustoz topish. PDP akademiyasi, yana boshqa akademiyalar. Ikkinchi qadam bu real proyektlar bilan ishlash. Uchinchisi bir 20% o'zingizga bog'liq. Sizga yaxshi ustoz topishda PDP akademiyasi yordam bera oladi, reklama uchun alohida. Ikkinchisi ikkinchisi sizga real proyektda Fintech Hub yordam bera oladi. Biz shunaqa narsa ochdikki, hozir programmistlarga real proyekt beradigan platforma. Bu 1 noyabrdan ishga tushdi. 1 dekabrdan Spetsnaz degan programma ishga tushadi. Bu sizni o'sha programmist bo'laman degan sohadagi birinchi etapdan o'tgan odamlarni olib, real proyektlarda bir mustahkam harakat qiladi. Qolgan 20% sizda. Rahmat. Assalomu alaykum. Meni savolim Sherzod Beknazarovga. Men hozirgi paytda tekstil sohasiga qadam qo'yish niyatidaman. Shu qadam qo'yish niyatida men maqsadim shuki, shu sohaga qiziqadigan yoshlar, ya'ni bularni kelajakda shuna darajaga yetishni istaymanki, shu sohaga qiziqadi, lekin imkoniyati yo'q bo'lgan insonlarni qamrab olish va jahon bozoriga chiqishni xohlayman. Endi maqsadim shu, shu sohada birinchi o'rinda sifat kerak albatta va unga nima deydi, ehtiyoj kerak. Shundan tashqari bu darajaga yetish uchun yana nimalarga ahamiyat berishim kerakligini sizdan so'ramoqchi edim. Siz bu sohaga hali kirmadingizmi? Yo'q, hali kirmadim. Shu soha bo'yicha qiziqishim katta, shu uchun boshlamoqchiman. Akali maslahatini eshitgisi keladimi? Albatta. Ishlab chiqarishga kirmang. Voy. Bilasizmi nimaga? Chunki biz O'zbekistonda 1.5 mingta ishlab chiqaruvchisi bor. 1.5 mingta ishlab chiqaruvchini 80% hozir zakaz qidirish bilan ovora. Siz shu qonli okeanga kirib, o'zingizni vaqtingizni ham, kreativizni ham, qanotlaringizni ham o'ldirasiz. Chunki ishlab chiqarish bozori juda ayanchsiz, rahimsiz bir shaklda. Nimaga? Chunki siz tan narx bilan raqobat qilish uchun obyomni oshirishingiz kerak. Obyomni oshirish uchun sizga zbit kerak. Siz to'g'risi Italiyani yo'lidan keting. Ateliya sohasiga qisqacha. Yo'q.
boshqalar tikib bersin sizga. Boshqalar tikib bersin, siz boshqalarni ishlattiring. OEM kontrakt qiling-da, boshqalarni zakaz qidirib yurganlarni ishlating. Chunki siz o'zingiz chiqasiz 10 so'mga chiqqan narsa, ish qidirib yurgan odam zarariga bo'lsa ham yopilib ketmaslik uchun, oyoqda qolish uchun sizga 8 so'mga qilib beradi bu narsani. Lekin u narsani to'g'ri narsa chiqarib berganligini tekshirib olish uchun sizga bilim kerak, tajriba kerak. Siz shu sohaga kiring, lekin siz trendda bo'lgan zamonaviy aholi talab qiladigan yangi kolleksiyalar qilib birovlarga qildirtiring. Materialchidan materialni olasiz, tikuvchiga tiktirtirasiz va hokazo. Buni hammasini o'rtasida nazorat qiluvchi siz bo'ling. Mana O'zbekistonda eng katta muammo bu bilim. Qaysi ma'noda? Mana siz bitta bino qurasiz, to'r burchak bino, hamma qurgan binoni qurasiz, narxi 10 so'm bo'ladi. Lekin xuddi shu masalliq bilan, xuddi shu g'isht, sement, tom, tunika, truba, purba, armatura bilan boshqacharoq bitta uy qurasiz, oynasini boshqacharoq, kirishini boshqacharoq, eniga ingichkaroq, bo'yiga balandroq qilib, antiqa bir narsa qilib qurasiz. Xuddi shu masalliq ketgan, lekin 15 so'mga sotasiz. To'g'rimi? Bitta siz bilimingizni, kreativizni ishlatib qimmatroq sotasiz. Bitta hamma qilgan ishi, qilgan xatoni yana qaytadan shu yo'lga kirmoqchi bo'lasiz. Bu siz aytayotgan yo'l Bangladesh yo'li, xizmatkorlik yo'li, qullik yo'li. Siz kreativga harakat qiling, mana savdo sanoat palatalari orqali Germaniyalarda, Italiyalarda o'qib kelishga o'sha tomon, bilim tomoniga urg'u qo'ying va o'zingizni atrofingizga ham kallasi borlarni yig'ing. Qora mehnatni qiladiganlar juda ko'p. Bizga bilim yetishmayapti hozir. Bilim tomoniga urg'u qo'ying, sizning kolleksiyalaringiz Italiyaning Milan podiumlarida chiqsin, Fransiyaning Parij podiumlarida chiqsin. Mana biz Istanbul moda akademiyasini Toshkentga olib kelyapmiz, xudo xolisa. Etta siz bo'ladi. Ochilgandan keyin e'lonini beramiz. Hozir shartnoma tuzganmiz faqat. Ungacha treninglarimizda, boshqa narsalarda qatnashib tursangiz bo'ladi. Qo'l mehnatiga emas, aql mehnatiga urg'u bering. Shunda qiynalmaysiz. U ishchiga ish top beraman deb ham sochingiz oqarib ketadi. Ovqatini pishirib beraman, avtobusda olib kelaman deysiz, arenda to'layman, elektr energiya deysiz va hokazo. Bu yerda pandemiya bo'lsa ham, bitta o'zingiz ishsiz qolasiz bo'ldi. Bu yerda 500 kishi ishsiz qoladi. Tushundingizmi? Bilim tomonga qarang. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Men Kamilova O'g'ilxonman. Savolim Ibrohim Gulyamovga. Men hozirda tez kunda telemeditsina yo'nalishi bo'yicha biznes boshlayapman. Ushbu sohada hozir men B2C va B2B yo'nalishida faoliyat olib boraman. Xo'p, B2C nimada biznes B2C mijoz profilim 18 yoshdan 55 yosh oralig'idagi mobil ilovadan faol foydalana oladigan, o'z vaqtini va naqdini nima qiladigan, tejaydigan va sog'ligiga e'tibor beradigan insonlar bo'lsa, B2B segmentidagi mijoz profilim 25 yoshdan 45 yosh oralig'idagi mobil ilovadan va IT xizmatlardan foydalana oladigan, IT xizmatlarini yaxshi tushunadigan shifoxona va shifokorlar shifoxona egalari va shifokorlar hisoblanadi. Ushbu nimada biznesda men marketingda aynan qaysi yo'nalishlarda qilsam ko'proq foydaliroq bo'ladi, effekti yaxshi bo'ladi? Savolingizni iltimos yana qaytadan takrorlang. Qarang, hozir telemeditsina yo'nalishi bo'yicha. Nima yo'nalish bo'yicha? Telemeditsina. Nima? Telemeditsina. Telemeditsina, tushundim. Aha. O'sha yo'nalish bo'yicha biz biznes boshlayapmiz yaqinda. Xo'p, B2B va B2C segmentlarida biz xizmat ko'rsatamiz. Hozirda aynan mana shu yo'nalishda marketingni qaysi tomonga qilsak, ya'ni qaysi tomonga o'zimizni biznesimizni reklama qiladigan bo'lsak, effekti yaxshiroq bo'ladi. Tushunarli. Telemeditsinada men to'g'ri tushundimmi? Sizning jamoangizda har xil yo'nalishdagi doktorlar bor. Va ular demak, nima orqali shunda internet orqalimi? Internet orqali. Ha? Internet orqali. Telemeditsina degani internet orqali bog'lanib, unga maslahat beradi. Maslahat. Tushunarli. Xo'p, siz o'zi B2B B2C dedingiz. Nima demoqchi edingiz? B2B B2C deganda? B2B deganimda men biznes egalariga xizmat ko'rsataman, ya'ni shifoxona egalari va
shifokorlarga deb oladigan bo'lsak, B2C da bo'lsa bemorlar, ya'ni o'zimizning nimalar, oddiy insonlar. Aha. Jismoniy shaxslar desa ham bo'ladi. Xo'p, aha. Shunda buni oxirgi savolingizning nuqtasi nimada iborat edi? Sizda B2C bor, B2B klientlaringiz bor. Shu bilan birgalikda sizda o'sha doktorlar jamoasi bor. Savolingiz shunda nimadan iborat? Mening savolim, men aynan hozirda qaysi yo'nalishda marketing olib boray va bu beradigan reklamalarim qaysi yo'nalishda qilsam ko'proq foyda beradi menga, ko'proq effekt yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Mani nazarimda B2C segmentida ishlaganingizda talab juda katta deb o'ylayman. Va bu yo'nalishda ijtimoiy tarmoqlarni maksimum ishlatishingiz mumkin. Misol deylik, Instagram, YouTube'ni ishlatishingiz mumkin. TikTok'ni podkruchat qilishingiz mumkin. TikTok bilmadim, jabr rezultat beradimi yo'qmi? Umuman olganda, sizda mutaxassislaringiz necha yillik tajribaga ega mutaxassislar? Eng kamida 10 yillik nimaga stajga ega bo'lgan mutaxassis. Tushunarli. Birinchi qilishingiz kerak bo'lgan narsa o'sha mutaxassislaringizni umuman professionalligini upakovka qilish kerak bo'ladi. Ular nima yo'nalish bo'yicha mutaxassis? Agar operatsiyalar qilgan bo'lsa, qancha operatsiyalar qilgan? Qatta o'qigan, nima diplomlari bor? Qanaqangi joylarda praktikovat qilgan? Va hokazo umuman olganda polni upakovka qilish kerak ularni har bittasini, faoliyatini. Dalishi qilishingiz kerak bo'lgan narsa bepul xizmatlarni yo'lga qo'ying. Birinchi etapda. Sizni o'sha doktorlaringizni bepul konsultatsiyalaridan odamlar foydalansin. Masalan, bolalar yo'nalishi bo'yicha maslahatlarni yo'lga qo'ying. Har xil o'sha necha xil yo'nalishlar bor sizda? Xo'p, hozir biz Telegram ijtimoiy tarmog'ida nima qilganmiz? Siz aytgan bepul xizmat, ya'ni shifokorga kasalligi bo'yicha savol berishadi. Biz buni bepul tarzda javob beryapmiz. 6,5 mingta obunachimiz bor. Bir kunda kamida 20 ta odam murojaat qiladi. Yaxshi. Umuman olganda, marketingda front-end, back-end degan bir tushuncha bor. Ya'ni front-end produktlar, back-end produktlar deyiladi. Front-end produkt bu shunday bir xizmatki, undan foyda topmasligingiz mumkin. Jabr katta foyda bo'lmasligi mumkin. Lekin klientlaringiz uchun qandaydir ularni muammosini yecha oladi, muammosini hal qila oladi. Uni maqsadi klientlarga siz mana bozorda masalan olma sotadigan odam olmani kesadida bitta bo'lakchasini yeb ko'rishga imkoniyat beradi, to'g'rimi? Yeb ko'rgandan keyin mazasi ma'qul keladigan bo'lsa, siz olmani sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Mashina sotib olmoqchi bo'lsangiz, mashinani birinchi haydab ko'rasizda, undan keyin mashinani sotib olasiz. Kiyim kechak kostyum sotib olmoqchi bo'lsangiz, birinchi kiyib ko'rasizda, undan keyin sotib olasiz, to'g'rimi? Bu yo'nalishdan xuddi shunaqa. Demak, boshida ko'proq urg'u berish kerak. Tanitishga ko'proq urg'u berish kerak. Bepul xizmatlarga ko'proq urg'u berish kerak. Bepul xizmatlar asnosida bemorlar odamni taniydi, o'sha doktorni tanishni boshlaydi, foydali maslahatlar olishni boshlaydi, ishonishni boshlaydi. Buni natijasida sizda o'sha bemorlarning kontakt danlari bo'ladi. Baza yuritsangiz bo'ladi. Ular haqidagi barcha ma'lumotlarni yozib borsangiz bo'ladi. Bepul maslahatlardan natijasida bemorga pulli maslahatlarga kerak bo'lib qoladi. Pulli maslahatlarga ehtiyoj paydo bo'ladi. Shuning natijasida demak, pulli maslahatlarni ham yo'lga qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Plus sizning klientlar bazasi bo'lgani sababdan, misol deylik, siz bilasiz, mana shu bemorni qanaqadir kasalliklari bor. Sizda bazangizda bu kasalliklar haqida ma'lumot bor va ayrim kasalliklar bor. Nima deydi, xronikski deymizmi, ora-orada davolanib turish kerak deymizmi? Siz shu bepul maslahatlar bilan klientlar bazasini ko'paytirdingiz, o'shalarga pulli xizmatlarni ko'rsatishni boshladingiz. Klientlar bazasi sizda bor bo'lgani uchun, endi bemorlar bazasi deylik, ora-orada ular bilan yana bog'lanib, ularga yana bepul maslahatlar va shu bilan birgalikda boshqa pulli xizmatlaringizni sotishingiz mumkin bo'ladi. Telemeditsina dedingiz-a buni? Telemeditsina deyiladimi? Telemeditsina bilan birgalikda siz klinikalaringiz bo'lsa, qandaydir davolash markazlaringiz bo'lsa, telemeditsina orqali prosta maslahatlar bilan birga ularni yana o'zingizni o'sha sentrlaringizga ham jalb qilishingiz mumkin, chunki hamma davolanishni internet orqali davolab bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Maslahatlarni yakunida davolanish
sizni aytaylik markazlaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha markazlarga yo'naltirishingiz mumkin bo'ladi. Balkim mana hozir Sherus aka aytganlaridek, ayrim meditsina markazlari bilan kelishuvlar qilishingiz mumkin. Agar juda katta patok mijozlarni jalb qilish imkoniyati bo'lsa, sizda o'sha meditsina markazlari bilan shartnomalar tuzgan holda bemorlarni o'sha yo'nalishlar bo'yicha tavsiya ham berishingiz mumkin. Shuna qilishingiz ham mumkin. Demak, hozir birinchi o'rinda ijtimoiy tarmoqlarga katta e'tiborim berishim kerak. Va mana shu joyda kakras B2B hamda B2C ni ikkalasini jamlagan bo'lasiz. B2B kakras o'shanaqa markazlar. Ular bilan ham, ularga ham klientlarni olib kelish imkoniyati bor sizda. Ular bilan bu tarafdan ham hamkorligingiz bor. Agar o'qitish yoki qandaydir yo'nalishlaringiz bo'lsa, kakras mana shunaqa markazlar bilan birgalikda ham faoliyatingizni yuritishingiz mumkin. B2C dan boshlang. Shunday. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdulaziz bo'ladi. Mening savolim uzr, shu bitta voucherni shu singlimizga bersak bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Voucherlarimizni qabul qilib olasiz. Assalomu alaykum. Ustozlar, men savolim Ibrohim Gulyamovga. Assalomu alaykum ustoz. Savolim shundan iboratki, hozirgi paytda tarmoqli marketingda ishlaydigan yoshlar juda ham ko'p insonlar. Shu qatori sog'lomlashtirish kompaniyasi ishlaydigan yoshlar insonlar ham ko'p. Bizada komanda bo'ladi, komanda tuzamiz. Biz xatoimiz ko'proq komanda tuzishda katta xato qilamiz. Komanda tuzish va ularni boshqarish, ularni liderlikkacha olib chiqish bo'yicha ma'lumot bersangiz. Oldindan rahmat. Aha. Birinchi o'rinda o'zi sitevoy marketing bilan shaxsan o'zimni qarashim haqida aytsam, men tavsiya qilmayman sitevoy marketing bilan shug'ullanishni. Keladigan bo'lsak. Endi prosta komanda bilan ishlash bo'yicha aytadigan bo'lsak, komanda haqiqatan ham katta rol o'ynaydi har bir biznesda. Adashmasam Bill Gatesning shunaqa gapi bor edi. Hamma narsamni qo'limdan olinglar. Pullarimni olinglar. Jamoamda shu 20 tacha odamim bor, o'shalarga tegmanglar, men yana qaytadan hozirgi holatimni tiklayman. Adashmasam Bill Gatesning gapi edi. Kuchli kompaniyalarni agar qarasak, bir juda bir ajoyib kitob bor, At Хорошего к Великому degan kitob bor. Jim Collins muallifi bu kitobni 5 yil tadqiqotlar natijasida yozadi. Va aytadiki, korxonalar bor, buyuk korxonalar, korxonalar bor, buyuk bo'la olmagan korxonalar bor. Va buyuk korxonalar bilan buyuk bo'la olmagan korxonalarni tahlil qilganda bir nechta narsalarni sabablarini keltiradi. Shulardan bittasi buyuk korxonalarda buyuk insonlar ishlaydi. Kuchli jamoa ishlaydi. Va jamoangiz kuchli, buyuk bo'lishi uchun sizni o'zingiz ham lider sifatida, shaxs sifatida o'sgan bo'lishingiz kerak. Va siz agar shaxs sifatida o'zingizni o'stirsangiz, liderlik qobiliyatlaringizni rivojlantirsangiz, o'stirsangiz, sizning atrofingizda yaxshi odamlar jamlanadi. Endi buni shakllantirishda siz korxonani oliy maqsadlari, qadriyatlari, korporativ madaniyat kabi narsalarni shakllantirishingiz kerak bo'ladi. Va siz Zafar Hoshimovdan so'rabdilar-da, bir bizning jamoamizdan bir kishi o'sha treninglardan birida so'radilar. Siz o'zi nima bilan shug'ullanasiz? Sizni vazifangiz nima? Korxonangizda deganlarida Zafar Hoshimov aytibdilar-ki, "Mani vazifam to'g'ri odamlarni to'g'ri joy-joyga qo'ya olish" degan ekan. Ya'ni biznes egalarini vazifalaridan bittasi kuchli jamoa qurish. Va kuchli jamoa qurishda buyuk insonlarni jalb qilish kerak. Buyuk insonlar qachon keladi? Qachonki sizni o'zingiz shaxs sifatida o'sgan bo'lsangiz. O'sha uchun birinchi qilish kerak bo'lgan narsa o'zingizni o'stirishingiz kerak. Iloji bo'lsa, ustoz, iloji bo'lsa yana bitta savol bersam, iloji bo'lsa. Menimcha bittadan savolga imkoniyat berilgan. Yana savolingiz bo'ladigan bo'lsa, ochret olib, yana ikkinchi savolni berishingiz mumkin bo'ladi, chunki boshqalarga ham imkoniyat berishimiz kerak. Marhamat. Assalomu alaykum ustozlar. Men Madina Mirzayeva. Savolim quyidagicha, ya'ni Ibrohim Gulyamovga qaratilgan. Hozirga beradigan savolim men bilan birga kelgan barcha xotin-qizlar uchun qiziq bo'lsa kerak. Chunki biznes sohasiga bilamiz, biznes sohasida ko'rib turibmiz, ko'proq biznes deganda mana shu tushunchada biz faqatgina
erkak kişilerini tasavvur qila oladigan bir damız. Ya'ni mana shunda faqat nima uchun biznes sohasida faqatgina erkak kishilar o'zlarini ko'rsatishi kerak. Bunda mana shunday sohalarda biznesni aytaylik, IT sohasi, web dizaynerlik sohasi, barcha sohalarda, aytaylik SMM sohasida ham ayol kishilar o'zlarini kuchli tomonlarini ko'rsata oladi. Bu ular uchun yetarli. Va meni savolim shundan iboratki, siz mana shu sohada ayol kishilarni rivojlanishi uchun qanday prinsiplarni yo'naltirgan bo'lardingiz va qanday siz mana shu soha bo'yicha ayol kishilarni biznes olib borishlari uchun o'z maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Javob uchun rahmat. Hurmatli yoshlarga iltimos qilgan bo'lardik, bir nafar savol bersin, ya'ni bir dona savol bersangiz maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki yoshlarimiz ham ko'p. Marhamat. Qani ayollar qo'l ko'taringlar qani? Ayollar jamoasi. Maslahatimga amal qilasizlarmi? Amal qilamiz deyinglar qani? Qo'lni ko'taramiz, amal qilamiz deyinglar. Eshitilmadi. Bo'ldi, qaraylar. Ayol kishi uchun eng zo'r biznes bu erini rozi qilish va farzandlarni chiroyli tarbiyalash. Ana endi diqqat qilinglar. Mana maslahatimning ikkinchi qismi ham bor. Uni ham eshitamiz. Demak, nima uchun bunaqa deyapman? Chunki Alloh taolo erkakni yaratgan, ayolni yaratgan. Erkakni o'ziga yarasha xususiyatlari bilan yaratgan, ayolni o'ziga yarasha xususiyatlari bilan yaratgan. Ana endi shundan kelib chiqadiki, erkak erkakligini qilsin, ayol esa ayolligini qilsin. Lekin hayot shunaqangiki, ayrim erkaklar o'zini vazifalarini bajarishmaydi-da. O'zlarini erkaklik vazifalarini bajarishmaydi, liderlikni qo'lga olishmaydi. Shuni natijasida ayrim payt ayollar majbur bo'ladi o'sha liderlikni qo'lga olishga. Erkaklar bizga tegishli joyi bor. Ana endi har xil holat bo'ladi hayotda. Misol deylik, ajrim holatlari bo'ladi. Er vafot etish holatlari bo'ladi. Oila qiyinchilik holatiga tushish holatlari bo'ladi va mana shu holatda ayol yomon yo'lga kirishdan o'zini asrash uchun, yomon narsalarni qilishdan o'zini asrash uchun biznes ochishi albatta kerak bo'ladi. Ochish kerak biznes. Chunki farzandni tarbiya qilish kerak, o'zini iffatini saqlash kerak, bunaqa holatlarda biznes qilish kerak bo'ladi. Endi nima biznes qilish kerak desangiz agar, ayollarga mo'ljallangan yo'nalishlar ko'p. Misol deylik, agar kuchli psixolog bo'lsa, psixologik markaz ochishi mumkin. Tikuvchilik bilan shug'ullanishi mumkin. Shunga o'xshagan yo'nalishlar bilan shug'ullanishi mumkin. Sohalar ko'p, o'ylab ko'ringlar, qanaqa sohalar bo'lishi mumkin, shug'ullanish mumkin. Endi har bir soha bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, albatta ilmga asoslanib shug'ullanish kerak. Ilmini olish kerak, keyin o'sha asosda qilish kerak. Qisqacha qilib javob beradigan bo'lsak shu. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdulaziz bo'ladi. Men 16 yoshdaman. Men shuni aytmoqchimanki, shu yerda turgan shu spikerlarimiz o'zi asosiy maqsadi xalq bo'ldi. Xalqqa ana qilish. Bo'yicha savol bergan singlimizga ham voucher beramiz. Keling siz. Avvalambor assalomu alaykum ustozlar. Men Muhammad alakiga savol bermoqchiman. Men yuksalish kursidan keldim. Yuksalish kursini yaratishingizga nima sababchi bo'lgan yaratishingizda? O'z kim yuksalishdan keldi bir qo'lga tarsin? Yaxshi. Yarim chetda ekan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Xo'p. Kecha Namangandagi Yuksalish Lider Akademiyasi filialiga tapshirib buyurganimizda shu rahbari Madina opa bir gap aytib qoldi. Birinchi eshitib qo'rqib ketibman. Ustoz, siz xato aytgan ekansiz dedi. Otalar bir kunda bolalariga 12 daqiqa vaqt ajratyapti deb aytgandingiz. Shu narsa xato ekan. Chunki biz shunday otalar bilan suhbatlashdikki, kuniga 2 daqiqa ham
vaqt ajratmasgan bolalariga dedi. Onalar kuniga yarim soat shu statistika bo'yicha vaqt ajratar ekan deb aytgandingiz. Shunda onalarni ko'rdik, haftasiga ham yarim soat vaqt ajratmayapti bolalar. Shunaqangi bir muammoli oilalar bilan ishladik, muammoli bolalarni tarbiya qilishga to'g'ri kelyapti dedim. Men birinchi ish qo'rqib ketdim, keyin vaziyatni ko'rib achinib ketdim. Qarang, bu loyihani boshlashimizga bir katta sabab bor. William Strauss bilan Neil Howe degan bir odamni ikkita olim insonni avlodlar nazariyasidagi nazariyasi bor. Hozirgi siz bilan biz yashab turgan davrda 5 ta avlodni keltiradi. Baby boomers, X avlod, Y avlod, Z va Alpha avlod. 1996-yildan buyog'iga tug'ilganlar bormi? 2010-yilgacha qo'l ko'tarsin. Mana shu avlod Z avlod hisoblanadi. Z avlod avvalgi avlodlar bilan yer bilan osmoncha farqi bo'lyapti. Ya'ni bular bitta tezda o'tib ketamiz mayli. Baby boomerslar 1946 va 64-yil orasida tug'ilganlar bormi bu yerdan? 64-yilda yo'q. Bu avlodni boshqalardan eng asosiy farqi bular bolajon bo'lishgan. Qaysi ma'noda oilalarda sizda katta buvalaringiz bo'lishi mumkin. 10 ta 15 talab bo'lishgan asosan. Undan keyingisi X avlod 64 va 80-yil orasidagilar bormi shular? 80-yildan kattalar bormi? Bor. Mana. Bu avlod madaniyatlar kesishmasida chorrahasida tug'ilgan va yoshi katta bo'lgan. O'sha hincha kinolarni ko'raman deb kinoteatrlarga o'chirib turib, daraxtlar ustida kino ko'rganlar. Haliga klyosh shimlarni kiyib olib, mo'ylovlarni qo'yib, sochlarini uzun qilib olib, Modern Talking degan qo'shiqchilar eshitib katta bo'lganlar. Bonnie degan abbalarni eshitganlarda. Undan keyingi avlod Y avlod. Boyagi baby boomerslar 64 dan kattalar hozir dunyoda boshqaruvchi pozitsiyada turibdi. Hamma prezidentlar, vazirlar, tashkilot rahbarlarini ko'rsangiz. Boy hozir aytgan avlodlarimiz asosiy ishga qatlan. Undan keyingisi Y avlod. Bu 80-yil bilan 96 orasida tug'ilganlar bormi? Qo'l ko'tarsin. Orqadagilar, mana Y avlodlar. Xo'p. Bu avlod birinchi marta internet bilan yuzlashgan avlod. Bu avlodning yoshligi Dendy, Sega degan Sony degan o'yinlar bilan o'tgan, video kassetalar, CD, DVD disklar bilan o'tgan. Va bu avlod internetni endi texnologik rivojlanish endi birinchi qo'liga ushlagan va o'zini oldingi ikkita avlodga ustozlik qilgan avlod. O'rgat bola mana kompyuterning degan payt o'tirib o'rgatishganligi va o'rta terishni. Undan keyingi avlod Z avlod, bular 96 hamda 2010-yil orasida tug'ilganlar. Yana tug'ilib ketaramiz. Men bularni erkalab Z avlod deyman. O'sha Voy. Voy. To'ppa to'g'rimi? O'sha. Xo'p, bu nima uchun Z? Xo'p, bu Voy. Bu hech qaysi avlodga o'xshamaydigan bir ajoyib avlod. Men yaxshi ko'raman bu avlodni. Sababi bular maktablik chog'idanoq telefon ishlatib boshlashdi. Internetga o'ta mukkasidan ketgan, qiyinchilik ko'rmagan, juda ham qulay sharoitda, komfortda katta bo'lganlar. Bular shunaqa avlodki, hali o'zi hali hayotda hech narsani qoyillatmagan bo'lsa, o'ziga nisbatan bahosi qadar baland. Statuslariga 2004-yilda sindirish bandasiga emas deb yozib qo'yadi. Kecha voice chat qilyapmiz, gapirib turibman-da. Bittasi endi tepaga chiqib qolaveradi, men gapiray desam. Bittasi status turtib, aniq bo'zdi dedim. Ya'ni tegmaganga tegmayman, tekkanni yorib tashlayman deb yozib qo'ydi. Xullas kalom, gapi amalidan o'ta oldinga o'tib ketgan avlod. Bu avlod mol-mulkka bir egalik qilib, bir uy-joy qilishdan ham ko'ra ijarani juda ham yaxshi ko'radi. Outsource juda ham yaxshi ko'radi. Bu avlod hali jamiyatga yoki biror bir insonga hech qanaqa qiymat bermasa ham, o'ta katta bir ajdani kutuv qiladi. Ya'ni menga shu kamroq ishlasam-da $1000, $2000 oylik bo'lsa deydi. Bu avlodni ishlatadiganlar bormi masalan? Qo'l ostingiz agar zlar bo'lsa, haqiqatda juda qiyin bular bilan ishlash, lekin bitta yaxshi taraflari bor. Bular xafa bo'lsa ham tez yana unutadi, kechiradi sizni. Bu avlod juda ham quvnoq avlodda, entertainment avlod deyman. Xo'p, va ulardan keyingi bu avlod yana bitta joy qolib ketdi. Bular WN sh deb yozadigan hamda CN 4 deb yozadigan avlod. Bu avlod juda ham kam kitob o'qiydi, shuning uchun imloda ko'p xato qiladi.
Men aytaman, bannerlarda agar xato bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda birorta xato topa olmaysiz, chunki z'lar qilmagan buni. Agar bannerda yo pavuklarda birorta imloviy xato qilsa, bilamanki bu grafik dizayner aniq 96 dan buyog'iga tug'ilgan deyman. Juda ham qandaydir ildizi chuqur otmagan, hali yengil avlod deb o'ylaymiz va bu avlod sekin-astalik bilan bizni joyimizni egallaydi kelajakda. Biz o'sha shamni yorug'ida svet o'chib qolgan payt paxtani chigitini ajratib, rosa suhbatlashganmiz. Bizda oilada juda ham hammamizning oilamiz esasizlar, amakilarimiz nasihat qilgan kattalar gapiga kirardik. Ming afsuski bularga nasihat qiladiganlar o'zini qo'lda telefon tushmayapti hozir. Juda ham hali kelajakda bir tasavvur qiladigan bo'lsak, bu alfa avlod va zet avlod katta bo'lar ekan. Ancha bizni qiyinchiliklar kutib turibdi deyman. Alfa avlod 2010 va 2025 yil orasida tug'iladigan avlod. Bu avlod mana Y avlodi bolalari hisoblanadi. 80-chi va 96-chi yil orasida tug'ilganlar bolalar hisoblanadi. Bu avlod Z'dan ham Z. Qarang, hozir tushuntiraman nimagaligi. Bular hali yurmasidan boshlab, hali tili chiqmasa ham shunday telefonni olib YouTube'ga kirib Super Jojo degan multfilm qo'yib oladigan avlod. Koka melon top oladigan, hali 2 kirmasa ham, tuzukroq gapirmasa ham, o'sha Play Marketdan o'yin skechatib o'yin o'ynaydigan bolalarda, tushunasizmi? Bizni hayotimiz, real hayotimizga virtual olamni qanchalik kirib kelishiga himoya qo'yib, bir amallab qiynalayotgan bo'lsak, bular o'zi virtual olamda tug'ildi. Ularni sug'urib olish masala bo'ladi. Yuksalishda o'qiyotgan bir bolani onasi aytayapti. Bu endi bir amallab PUBG'dan qutultirdim dedi. Telefon ishlatkizmadim. O'zi rozi bo'lib turib harakat qildi. Bolam borsa ham pastga tushib bir plashatkada o'yna odamlarni bolalariga o'xshab dedi. Keyin nihoyat tushdik dedi pastga. Pastga tushdik. Bola menga qarab, "Kim bilan o'ynayman?" dedi. Hech kim yo'q-da, shunaqasi. Borlari ham telefonga ko'milib ketgan. Mana shu akalaringiz, mana shu ustozlar ko'chaga ikkita g'ishni qo'yib, rosa changitib futbol o'ynashgan. Ular hali eshak mindi degan o'yinlar o'ynashgan. Ular tosh qulatlar, bular haligi lanka tef katta bo'lgan odamlarda. Hozirgi alfa avlodim, zeta avlodim mana shunday baxtlarda mosuva. Men virtual olamga ichiga kirib ketgan. Men shuncha narsani gapirdim, nimaga gapirganim esimda yo'q. Hoy. Men nima demoqchiman? Xo'p. Endi hamma bizneslar, katta-katta bizneslar kelajakka shunday strategiya qilishyaptiki, asosiy iste'molchi sifatida hali Z avlod bilan alfa avlod chiqadi va hozirdan ularda nima o'ylashi, nima fikrlashi, o'zini tutishiga qarab strategiyasini qilishyapti. Marketingini shunga qarab qilishyapti. Endi siz bir alfa avlodni bir vakili sifatida 2010 dan buyog'iga tug'ilganmisiz? Ha, Z-mısiz? Xullas qana o'sha. Sizga nasihatimiz bo'ladiki, shunda dunyo bir ehtimol virtual jarlikka qulab ketayotgan paytda oldingizdagi real insonlarni qadriga yeting. Men onam o'tgan yili vafot etdi. Onamdan qo'ng'iroq kelishini butun umr kutib yashayman. 1 million dollar pul to'lashga tayyorman bir marta gaplashish uchun, lekin u narsa bo'lmaydi hech qachon. Lekin bu gapim onasi telefon qilgan paytda qizilni bosib qo'yadiganlarga dars bo'lsin. Ismingiz nima? Abdulvoriy. Abdulvoriy, sizga 3 ta nasihat qilaman. Birinchisi, oldingizdagi odamlarni borida qadriyatni yo'qotishdan avval. Ikkinchisi, doim tabassum qilib yuring. O'zi bunda qarasangiz bu yoqqa, xo'mrayib yurgan odamlar shunda ham ko'p. Uchinchisi, odamlarga faqat yaxshi gap gapiring. Qo'lidan tepaga tortishga harakat qiling, chunki oyoqdan tortadiganlar yetarlicha bo'lyapti hozir. Rahmat. Assalomu alaykum. Men ismim Abdulaziz. Men 16 yoshdaman. Men bu yerga kelganingizda sababini bilmadim. Chunki sizlar shu xalqqa foydasi tegadigan insonsizlarda. Mening ham maqsadim va shu insonlarga, musulmonlarga o'zimni foydam tegisiz. Men shu savol bermoqchimanki, Muhammad akaga. Men shu siz o'tirgan yerda o'tirish uchun men nima qilishim kerak? Xo'p, qisqacha aytaman, qarang. Muhammad Ali Shonqulov apreldan buyog'iga tanib boshladi jamiyat. Bungacha ko'pchilik tanimagan.
yerdan chiqqan qo'zg'orni birdan mashhur bo'lib ketdi deb o'ylashadi va uning orqasida 15 yil mehnat turibdi. Lekin nimaga o'sha 15 yil ichida hech bir qilgan mehnati yonmadi deb savol berasizmi o'zingizga? Men beraman-da. Va bildimki, onam rahmatli shu qadar yaxshi ayol bo'lganliklaridan otamga xizmat qilish uchun birorta menga imkoniyat qoldirmagan ekan. Onam o'tgandan keyin dadamga o'zim joy solib beradigan bo'ldim. Dadam bilan ko'nglini olay deb uzoq-uzoq suhbatlashadigan bo'ldim. Dadamni chin ma'noda o'g'liga aylandim. Avvallari tan olib aytaman, unchalik ko'p suhbatlashmaganmiz. Aytganimdek, xizmatini qilib, duosini olishga haqiqatda erisha olmaganman deb o'ylayman. So'nggi bir yilda faqat qilgan ishim shu insonni rozi qilish bo'ldi. O'shani qiling, biz chepixov qolamiz oldingizda. Rahmat. Ish shuni aytmoqchimanki, akalar, men bir gapirib olay, iltimos. 5 yildan keyin xuddi shu joyga men siz o'tirgan yerda o'tiraman. İnşallah. Aka, men aytgan ishni qilsangiz, bir yilga bormay o'tirasiz. Rahmat. Keling, voucher olib keting. Voy, prize. Mana voucher. Keling. Bu sizga emas, bu dadangizga. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Ahrorjon. Mana bu yerda o'tirgan hamma alhamdulillah musulmon. Mana hoz dunyoda Adin Expert degan o'yin chiqqan. Muhammad aka, bu savol sizga, iltimos ketmay turasiz. Ba'zilar 1 million yo 2 million so'm shu o'yinga pul tikdim-da, 137 million pul yutib oldim. 130 millionga jentr olib yiyapman. Ana 7 million pulni masjidga ihson qilib yubordim deydi. O'sha qanchalik to'g'ri? Xo'p, qarang. Adin Expertda kim reklama qilayotgan bo'lsa, hammasi 100% mashinik. Bu birinchi gapim. Ikkinchisi, o'sha haromdan topgan pulini ihson qilish nima deb savol berganda, bu siydik bilan kiyimni yuvishga o'xshaydi dedi. Tushundingizmi? Bir paqir o'shanaqa najas turdi, o'shanga kiyimimizni yuvishga o'xshaydi. Ya'ni o'ylaysiz, Adin Expertchilar o'sha zalar o'ynaydi ko'proq. Qarang. Men nima uchun yomon ko'raman bu o'yinni? Sababi bir yigit Xorazmga Rossiyadan Xorazmga uchish kerak edi, lekin men atay Toshkentda to'xtadim. Iltimos Muhammad aka, mana shu gapni ayting dedi. Men Adin Expertni o'ynab 40 ming dollar yutqizdim. Bo'ynimgacha qarzga kirib ketganman. Rossiyaga ishlashga ketdim. U yoqdan ham ishimdan ayrilib qaytib kelyapman. Va sizga shuni aytmoqchiman. Oramizda juda ham ko'p Adin Expertga pul tiketgan bolalar. Ba'zi bir o'sha noinsof yaramas odamlar o'zi shuncha pul topsa topmasa shuni reklama qilib qancha uyni quritib yuborayotganini bilishmaydi-da. Bu qimor. Qimor harom. Ya'ni qimor nima degani? Bir kishi yutadi boshqalarini yutqizishini evaziga. Mana shu narsa, xoh Xbet bo'lsa, xoh boshqa narsa bo'lsa, har qanday holatda sizning yutug'ingiz boshqalarni yutqizishini evaziga bo'ladigan bo'lsa, bu harom hisoblanadi. Topgan pul o'ziga hech qachon yuqmaydi. Endi bu narsani boshqalarga reklama qilib, men masalan, siz 2-3 ta video ko'rgandirsiz, 137 million yutganman deb. Bizga har kuni 3000 ta xabar keladi. Orasiz nechtasi Xbetdan shuncha yutqizdim, men kredit oldim shu narsani o'ynash uchun. Endi uydagilar bilmaydi, yordam bering iltimos aka dedi. Nimaga shuni kredit olishdan avval, Xbetni olishdan avval maslahatlashmagansan degin keladi-da. Tushunyapsizmi? Siz 3 ta video, 4 ta video ko'rgandirsiz muvaffaqiyati chiqqaniga. Men 40 ta, 50 ta video qilib berishim mumkin bugunning o'zida Adin Expertdan yegani haqida. Juda ham men yosh bolalarga aytaman, akalar, oson erishiladigan narsa qarmoqda bo'ladi. Turgan bitgani yaxshi narsa emas, yomon narsa ular hammasi. Rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Marhamat, navbatdagi savol bilan murojaat qilamiz. Assalomu alaykum. Meni yoshim 16 da, 10 sinfda o'qiyman. O'qishga topshirish, ya'ni o'qish bo'yicha savolim, O'zbekistonda o'qigan yaxshimi yoki chet elda o'qigan yaxshimi? Va Thompson, siz aytdingiz, Toshkentda o'qiganman dedingiz birinchi. Keyin faktor, and faktor aytdi, o'g'lim chet elda o'qiydi dedi. Shunga qaysi biri yaxshi?
Juda ham yaxshi. Men ham sizning yoshingizda bo'lganimda o'qituvchimdan shu savolni so'raganman va menga yaxshi javob berganlar deb o'ylayman. Shu javobni sizga ham aytaman. Va ingliz tilini o'rganganimdan keyin o'qituvchim oldiga bordim-da, ustoz, mana siz Amerikada yashagansiz, ingliz tilini menga o'rgatdingiz. Men nima qilay? Mashqda o'qiymi yoki bo'lmasam chet elga boraymi deganimda, meni o'zimga qaytarib savol berdilar-da. Sen o'qishni bitirganingdan keyin o'zingni O'zbekistonda ko'ryapsanmi yoki chet elda ko'ryapsanmi dedilar. Shunda men aytdimki, men o'zimni O'zbekistonda ko'ryapman. Men chet elda yashamayman, O'zbekistonda yashayman. Unda dedilar, sen bakalavr, ya'ni 4 yil O'zbekistonda o'qigin. Nimaga desam agar, chunki 4 yilda dedilar, sen bu hayotingdagi juda ham muhim davr, juda ham ko'p kishi bilan networking qilasan. Juda ham ko'p tanishlaring bo'ladi. Men biznes qilaman dedim-da, agar biznes qilmoqchi bo'lsang, bu senga juda ham bir yaxshi payt, o'sha o'rnashib biznesing qilishingga. A, keyin mana bakalavr tugatganingdan keyin ursani biznesing bo'ladi. Keyin magistratura o'qisang bo'ladi, chet elga borib degandilar. Men ham xuddi shu yo'ldan kelyapman. Mana 3-chi kursimda tadbirkorlikni boshladim. Singapurskida o'qidim. 2 yil bilan 3-chi yil men уже tadbirkorligimni qo'yaman. I uylandim yaqinda. Xudo xolisi, men hozir Harvardda biznes shkolasi bor, biznes school. O'sha yerga borishga hozir mana biznesimni tayyorlayapman, pul yig'yapman. Men ertaga chet elga borib, o'tdi o'qigan paytimda men faqat o'qiyman o'tdi. Misol uchun kafeda ishlamayman yoki boshqada ishlamayman deb faqat yaxshi o'qiyman va biznesimni nima qilaman, xalqaro darajaga ko'tarishim mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa menga o'sha payt shunaqa maslahat bergandilar, bu ham sizni maqsadingizga bog'liq. Siz nima qilmoqchisiz va o'sha maqsadga erishish uchun sizga nima kerak? Mana maqsadimga erishishim uchun bakalavr shotda o'qishim kerak edi. Siz ham o'zingizga shunaqa savol bering, shunga qarab qaror qilishingizni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Mening savolim Thompson School'ga. Men hozir ingliz tilida. Mikrofonga yaqinroq gapirishingizni iltimos qilgan bo'lardik. Ingliz tilida yaxshi bilaman. O'quvchilarim ham bor. Asosiy o'quvchilarim sog'lom. Hammasi kelib ketib yuradi. Lekin jamiyatimizda o'zida nima, sog'ligida nuqsoni bor odamlar ham bor. Ularga ingliz tilida o'rgatayotgani qanaqa metodlar bilan foydalanish kerak? I kelajakka haligi ishonch ko'zi bilan qarashlik uchun qanday qilishlik kerak? Masalan, IELTS olishlik uchun bunga sharoit bormi? Shu savolim shu. Juda ham yaxshi. Men eshitib xursand bo'ldim. Endi nogironligi bor, u har xil bo'ladi. Meni o'quvchilarim orasida yura olmaydi deganlar ham bordi. Ular borib kelib yurish olmaydi. Yura olmaslik bu bahona emas, chunki til o'rganadi-ku. Yura olmaslik. Lekin IELTS sertifikat kerak bo'lishi mumkin. Masalan, boshqa davlatlarda qaraganingizda umuman nosog'lom odam katta biznesmen bo'lib, ismlari esimdan chiqib qoldi. Nik uchish etas. Shu insonga o'xshatib, katta biznesmen qildirmoqchi edim. Lekin shu bizi problema hozir, IELTS'ni qanday qilib topshiramiz? Qarang. Bola nogironligi bo'lsa ham, masalan, yura olmasa ham IELTS topshira oladi. IELTSga ro'yxatdan o'tayotganda o'sha yerda eng oxirida punkti bor. Qanaqa ana disability degan joyi bor. O'shani bosib turib, nima nogironligi borligini yozsa, test o'sha kuni qaysi kunda test topshirsa, test o'tkazadigan center uni nogironligiga qarab unga joy tayyorlaydi. Chunki men o'zim ham 20 dan ortiq imtihonni o'tkazganman. O'sha paytda shunaqa holat bo'lardi. Agar u bola nogiron bo'lsa, mana ba'zilarining oyog'i singan bo'ladi, qo'li anoq qilgan bo'ladi, ulu uchun spetsialni uli sharoitlarni to'g'irlaydi. Partasini ham, joyini ham, hojatxonasigacha ham uli to'g'irlab, shuni oldindan planlashtiradi. Faqat uni o'sha yerda belgilab, to'liq yozish kerak bo'ladi. Keyin o'sha test sentrga pochta yoki telefon orqali aloqaga chiqish kerak bo'ladi. Unda muammo bo'lmaydi. Ular hamma narsani oldindan o'rgangan. Faqat test center bilan bog'lanib, aynan qanaqa nogironligi borligini aytsangiz bo'ldi. Shunga qarab hattoki zabonida kamchiligi borlar uchun ham o'zining kriteriyalari bor. Ular hamma narsani o'ylab chiqqan. Unda muammo bo'lmaydi. Nima, o'shingda qo'l tez ishlashligi kerak. Ashinga qanaqa metod qo'llasam yaxshi bo'ladi? Nima deysiz? Metodi qanaqa qilsam bo'ladi? Qo'li yaxshi ishlamaydi-da, tez
Lishni qilish olmayman. Endi uni men to'g'risi bolani ko'rmasdan turib bir narsa deya olmayman. To'g'risi, men ingliz tili o'qituvchisiman, ani doktor emasman. Shuning uchun nima deydi? Vaziyatdan kelib chiqasiz baribir. Endi uni menimcha doktorlar bilan anov qilish kerak bo'ladi, maslahatlashish kerak bo'ladi. Men to'g'risi bir marta ishlamaganman. Undan holatga duch kelmaganman, shuning uchun bir narsa deya olmayman. Lekin bemalol test topshirishim mumkin. I unaqa anulida naborot men o'ylayman tezroq til o'rganadi ular. Nimaga? Chunki boshqa keraksiz narsalar qilib o'tdan bo'tga yurmaydi-da, uyda o'tirib ular dars qiladi. Aynan menimcha ularda yaxshi rezultat bo'lishi kerak. Rahmat. Assalomu alaykum yurtimizni liderlari. Uzr 4 minut vaqtim qoldi, shuning uchun shartta chiqib yordim. Men o'zi biznesmen emasman. Yoshim bu yerdagi o'tirgan talabalardan ancha kattaroq. Men bir oy avval shu M-Factor'da Umid aka Ishmuhammedovni, Muhammad Aliyni ko'rib tanidim-da, qiziqib qoldim. Endi internetda televizor o'zi umuman ko'rmayman deyarli. YouTube tarmoqlarida bularni ko'rib, anovi motivatsiyalarini, fikrlarini, to'g'ri baho berishlarini bilib oldim-da. Undan keyin o'zim shu farzandimni, bitta o'g'lim bor, 8 yosh. Shu odamlarga o'xshatkim keldi. Qanaqa ma'noda? Hozir masalan, qaysi paytda uni o'qitsam bo'ladi? Qaysi paytidan uni repetitorga berib tayyorlab, shu darajaga yetkizsam bo'ladi? Bir kun Umid akaga shu yozdim-da, yozsam, ular 4 sinfdan boshlab bering, hozir uji miyasi charchab qoladi dedi. Endi hozir mana shu yerda sizlar ham shuncha bilimga egasizlar, o'tiribsizlar. Ularning ham fikrini albatta ma'qulladim. Keyin sizlardan ham eshitmoqchimanki, necha yoshdan yo'naltirib yuborsam bo'ladi? Necha yoshdan unga upor berib, mana shu harakatimni qildirsam bo'ladi? Bu endi yuqumli ekanda, men hattoki tushunmagan biznesni bo'laman, ashu men ko'rgan narsani ko'rib, o'zidan o'zi qiziqib ketyapti. O'zi 8 yosh. Lekin haligi Muhammad Ali aytgan narsa yuqumli bo'lar ekan, yaxshi narsaga ham yuqadi, yomonga ham yuqadi. Xuddi shuni singari, bolam o'zi tushunmayapti. Lekin ona siz ko'rgan narsani ko'rgim kelyapti deb, u ham qayta-qayta ko'rishni boshladi. Shunga endi men qiziqtiryapman. Lekin vaqtiki kelib, katta yoshda bo'lib, bola, "Yo'q, men bunga qiziqmadim" devorarmikin degan qo'rqinch meni 2 qadam orqaga ham tashlayapti. I bir qadam oldiga ham tashlayapti. Xo'p. Men shunga javob bersam, menimcha eng ko'p bolasi men bo'lsam kerak. Xo'p, mana hozir 14, 13, 12, 7 va 2.5 yosh bolam bor. Sizga aytgan o'sha nagruzka bo'ladi, zagruzka bo'ladi degan gaplardan biz voz kechganmiz. Men farzandlarimni 4 yoshdan o'qishga berganman. 4 yoshdan. Hozir как раз Odilaka bilan gaplashyotgandik, maktabda zerikyapti, keyingi kursiga o'tyapti. Eng avvalan boshi bu bola o'zini 2 yoshdan keyin o'zini fazilatlarini ko'rsatish boshlaydi. Qo'rqoqroq, tezroq yoki qo'rqmasroq, shunga qarab ota-ona muomala qilish kerak bo'ladi. Bu birinchisi, ikkinchisi 7 yoshdan keyin bola parset deydi, tezlashadi. Ya'ni ilmga, chanqoqligi, 7 4 dan 7 yoshgacha ilmga chanqoqligi 2 yoshdan 4 yoshgacha nima degan savollarini aslida nimaligini qidirishi boshlaydi. Shu 4 yoshdan 7 yoshgacha aslida nima degan savollarga javob topa olmasgan bola ko'proq nuqsonliroq bola bo'ladi. Endi 7 yoshdan keyinchi deganda 7 yoshdan keyin u o'zini niyatlarini yaratishni boshlaydi bola. Ota-onam adamga o'xshagan bo'laman yoki kimgadir o'xshagan bo'laman deydi. Shu pozitsiyada qanaqadir bir vizion berish kerak. Bola mana menga o'xshasang yaxshi bo'ladi. Bunga o'xshasang bunaqa bo'lardi. Mana misol uchun adamlar 7 yoshimda aytganlar, "Men seni otingni Aziz degan bir biznesmenning otiga qo'yganman" deb aytardilar. Men shu og'aynlarning ichida shu odamni qidirishni boshlaganman 7 yoshimda. I boshqa bolalar ham xuddi shunaqa. 7 yoshda qidirish boshlaydi. Endi bola 13-14 yoshda maksimum energiyaga ega bo'ladi, juda maksimum orzuga ega bo'ladi. Bu orzular shunaqaki, uni butun umrini rivojlantirib boradi. Ya'ni 14 yoshidagi bola aytadi, "Meni kompaniyam bundoq bo'ladi" yoki "Men bundoq saqal kamroq niyat qiladi". Shunisi bilan odam o'zini bir qadamlarni belgilab oladi. Agar bola 13-14 yoshda katta orzu qilsa, juda katta masallarga erishadi. Yoki gan kichkina orzu qilsa, kichkina narsaga erishadi. Mana mana shu pozitsiyada odam yo qul, yo vladelis sifatiga o'tadi. Ya'ni "Men oddiy bitta kichkina joyda ishlayman, kim ham bo'lardim" degan orzuga erishadi.
yokigin 14 yoshli bola men juda kuchli bir kuchli maqsadga erishaman deb aniq qadamlar tashlaydi. Shu qadamlar, shu orzularni qadamlarga aylantirish biz ota-onalarning vazifasi hisoblanadi. Shuning uchun boyiga aytgan savolingizga bola o'ksinib qolar ekan, qiynalib qolar ekan degan tushunchali boyiga anu zetlarni tarbiya qilmoqchi bo'lganlardan chiqqanlardan gap. Bizani musulmonchiligimizda bu narsa sag'al boshqacharoq qaraladi. Ya'ni oldinroqdan o'qitilgan, oldinroqdan ilm bergan. Hech qaysi bir dars bolani yuklab qo'ymas ekan, yoki charchatib qo'ymaydi. Qiziqtirsa, ota-ona qiziqtirsa-ki, u yana keyingi urunlarga chiqadi. Qiziqtirmasa, voy bolam charchadin, men bu ovqatni ichib olgan, men bu sovunonni yeb olgan desa bo'lmaydi. Mani oyimlar mani shu karra jadvalni o'rgatayotganda non yopayotganlarda o'tirib etardik-da. Mamamad, agar bittasida xato qilsak, bitta shu issu narsadan kalta yedik. Kam bo'lmaymiz-ku. Yo'q, nima, 5 yoshimizda karra jadvalni o'rganib noqisroq bo'lib qoldikmi? Yo'q, bo'lmadi. Bu real case, real holat. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Ustozlar, yaxshimisizlar, xush kelibsizlar. Mening savolim shu o'quv markaz sohasida tajribasi bor bo'lgan ustozlarga, agar tajribalarni bo'lishsanglar xursand bo'lardik. Bu savolim albatta hozirgi yoshlar o'quv markazi ochmoqchi bo'lgan yoshlar uchun juda kerakli narsa. Hozirda albatta o'quv markazi ochish uchun jamoa kerak bo'ladi. Endi shu jamoani boshqarish, mijozlar sonini oshirish uchun o'quv markaz rahbari sifatida IT sohasida qaysi yo'nalishlarni bilish kerak? Iltimos shuni o'rtoqlashtiringlar. Ismingiz nimadir? Nurbek. Nurbek a? Nurbek. Uzr, Nurbek. Biznesda bitta termin bor. No pain, no sale deydi. Ya'ni og'riq bo'lmasa sotuv yo'q degan mana bu. Ya'ni aytmoqchimanki, siz agar kimdir shu ishni qilayotganligi uchun men shu ishga kiraman desangiz, bu birinchi xato bo'ladi. Men jamiyat ichida men ko'p aytaman bu narsani. Shu hozir bir IT hype paydo bo'ldi-da, IT trend bo'ldi. Va aytamanki, shundan foydalanib qolayin emas, foydaliroq bo'layin degan bir xohish bo'lsa, shu maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Ya'ni men nima demoqchiman? Mana bizani tashkil qilayotgan paytda, hozir savolingizga kelaman, bizani tashkil qilayotganimizda majburiy ijro byurosi tashkil qilingan. O'sha MIP bilan xalq tilida aytganda, MIP tashkil qilganda davlat ishxonadagilarga, programmistlarga 2017 yilda 11 milliondan boshlab oylik beraman degan. Va biz o'sha intervyularda o'zim ham intervyu qilganman, bolalar keladi-da, tatudan bolalar keladi yoki boshqa texnik universitetdan keladi-da, yetarli bilimi yo'q hali ish uchun. Shundan kelib chiqildiki va shundan kelib chiqib davlat ishxonalariga kira oladigan bir o'quv kontenti hosil qilindi. O'quv kontentini bilish uchun menda o'sha yilda o'zida bir 8 yillik tajriba bor edi. O'sha tajribadan kelib chiqib o'quv kontent qilindi. Va o'zimni og'aynilarimni yonimga tortib, men bu narsani tashkillashtirdim. Endi yana bitta narsa borki, bu degani eng yaxshi oshpaz, eng yaxshi restorator degani emas. Ya'ni boshqaruv boshqa, bu umuman ichki kuxniya boshqa narsa. Agar siz lekin jamoani boshqara olish uchun kamida etap-metap etadigan bo'lsak, ma'lum bir dasturlash tillarini, asoslarini bilishingiz kerak. Dasturlash tillarini, asoslarini, frameworklarni bilib va kamida biror yil experience qilganingizdan keyin balki boshqa sohalarda ham o'zingizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agar faqat o'quv markazi uchun men, ya'ni pul topaman deydigan bo'lsangiz, borasiz, o'qituvchini gaplashasiz, yaxshi marketing qilasiz, o'sishingiz mumkin. Lekin siz o'qituvchini to'g'ri saralab olib, to'g'ri ularga talab qo'ya olmasligingiz nuqtai nazaridan ham keyinchalik aldanib qolish imkoniyatlaringiz bo'lib qolishi mumkin. Chunki nimaga undaqa davomman? Mana shu voya Lazza kam bilan shu mavzuda gaplashib o'tirgandik, bir texnologik hype bo'ldiki, mana ozdi bizani PDP akademiyani bitirgan bolalar, biz u qadar muvaffaqiyatli emas degan bolalar ham, ya'ni bizani muvaffaqiyatli bolalarimiz o'sha Belarusiyaning IPAM kompaniyasiga kiradi, PMIga kiradi, Uzcardga kiradi, Oson degan kompaniyalarga kiradi, ularda ishlaydi. Muvaffaqiyatsizliklari ish topa olmagandan kelib o'quv markazlarida dars beryapti. Va qolganlari ham shu
ko'pchilik yaxshi bir fundamental bilimi borlar ham ertaga bu IT soha mana kimas ekan, mana ko'pchilik o'rganyapti, ish topolmayapti degan bir ana yolg'on qo'rquv paydo bo'lib qoladi. Shuning uchun hamma ishni shu o'zini mutaxassisi bo'lganingizdan keyin qilsangiz uzoqroqqa borasiz. Bu sohada men kurslarni ko'rdim, Jahongir Po'latovni ham kurslarni sotib oldim. U inson maslahat berdi, CRMni o'rganish kerakligini. Endi men hozir sizlar nimani maslahat berasizlar shu o'quv markazida rahbar sifatida boshqarish uchun mijozlarni va jamoani. Bu yerda ikkita yo'l bor. Bittasini revolution, bittasini evolution deyman. Evolyutsion yo'l qanaqa? Evolyutsion yo'l siz avval bitta mutaxassislikni o'rganasiz, bir ustoz darajasiga yetasiz. Ustoz darajasiga yetganingizdan keyin atrofingizga o'zingizni boshqara oladigan jamoa yig'asiz. Bu etapma-etap 1-2-3 yilda bo'ladigan evolyutsion yo'l. Revolyutsion yo'l qanaqa? Siz baribir ma'lum bir o'quv markazlariga borib, shu yo'nalishda bo'lib ishlaysiz, tajriba to'playsiz-da, ularni boshqarishni, kimni qanaqa qilib muomala qilishlarni experience olganingizdan keyin qanaqada investor jalb qilasizmi yoki o'zingizni pulingiz orqali bu narsani tezda ochishingiz mumkin bo'ladi. Yani masshtabir qilish imkoniyatingiz ham bo'ladi. IT sohasida menga kerak bo'ladigan dasturlarchi bo'lsa, qaysilar kerak bo'ladi? Aynan shu boshqaruvda tizimni kontrolga uchrashga. U IT soha bilan menejmentni hozir siz ikkita yo'nalish, bu menejment alohida ilm, IT sohadagi aynan o'sha dasturlashni aytadigan bo'lsak, dasturlash bilimlari alohida. Endi USG sohlaydigan bo'lsak, alohida masalan butun dunyoda keng qo'llaniladigan dasturlash tillari bor. Ayniqsa enterprise applicationda Java dasturlash tili bor, Node.js platformalari bor yoki bo'lmasam .NET texnologiyalari bor. Shulardan birini mustahkam o'rganib, keyin shu atrofida jamoa yig'sangiz bo'ladi. Bizi o'quv markaz tilga asoslangan bo'ladi-ku. Hurmatli yoshlar, iltimos qilamiz, bitta savol beraylik, chunki bo'ldi, endi men o'zimga kerakli anaqalarga ulonaman. Tushunarli, kelerli yoshlarimiz ham ko'pda, iltimos qilaylik. Sağ bo'ling. Hurmatli yoshlar, iltimos qilgan bo'lardik, bitta umumlashtirilgan holatda bitta savolni qisqa londa bering, chunki savol beruvchi yoshlar juda ham ko'p. Vaqtimiz 1 soat qolyapti, ulguraylik. Sizlarning jonimizga. Men savolim farzandimni majburlab ingliz tiliga beraman-da. U hunarmandchilikka qiziqadi o'zi aslida. Muhammadalining gapini eshitib qolgan ekan, biznesmen bo'lish uchun diplom kerak emas, Inyaz universitetda o'qish kerak emas degan gapini noto'g'ri eshitgan endi. Shu gapini eshitib qolgan ekan, o'qimayman dedi, shu men majburlab o'qitaman, shu to'g'rimi? Shu savolimga javob bersanglar. Oldindan rahmat. Bolani o'qishga majburlamaslik to'g'rimi? Savol shunaqa, to'g'rimi? Ha. O'zim 3 farzand otasiman. Mani fikrimcha bolani o'zini ko'ngliga qo'yib bersa u nimalar xohlamaydi. Chunki fitratan dangasamiz-da hammamiz. Lekin institutni tashab katta muvaffaqiyatga erishgan odamlar ham albatta fundamenti kuchli bo'lgan. Ko'pincha Bill Gatesni misol keltirishadi, Harvardni tashab ketgan, Zuckerbergni misol keltirishadi, Harvardni tashab ketgan. U oldin Harvardga kirish kerak-da, keyin uni tashab ketish kerak. O'shaning uchun bilim masalasida bolaga mana biza o'zimizcha o'ylaymiz bir dunyoda, bola o'ylaydi butunlay boshqa dunyoda. Agar siz bolaga ilmni o'yinlar orqali bersangiz, bola o'yin bilan rivojlanadi. O'yinlar orqali qiziqtirib bersangiz va o'qituvchilarimizni ham mana nimaga ko'p bolalar maktabda o'qituvchini quloq solgisi kelmaydi yoki maktabga borgisi kelmaydi. Chunki o'qituvchi qiziqtira olmaydi. Qo'liga bir leksiyani oladi institutda, ming'ir qilib o'zini burnini tagida o'qiyveradi. Talaba uni tushunmaydi nima uchun kerakligini. Bolalarga lekin shu narsani o'yin tarzida, multfilmlar bilan, animatsiyalar bilan, o'yinlar bilan qiziqtirib, gruppaviy o'yinlar qilib va hokazo qilsa, bolalarimiz albatta katta-katta yutuqlarga erishadi. Navoiy ham qanaqa qilib Navoiy bo'ldi? 4 yoshida qanaqa qilib bunaqa she'rlar yoza oldi? Chunki kichkinaligidan o'sha vazirlarni otasini xonadonida bo'lgan majlislarda qatnashib, quloq eshitib
shu narsalarni tasavvur qilib shu odam bo'ldi de. Chunki meni fikrimcha bolani majburlash kerak, faqat to'g'ri majburlash kerak. Qiziqtirib majburlash kerak. Sindirib qo'ymaslik kerak, lekin qiziqtirish kerak. Buning uchun o'zingiz ko'p bilishingiz kerak. Shuhrat bunda qo'shimcha bor ekan. Shunga qo'shimcha qiladigan bo'lsam, o'zimni shaxsiy hayotimni aytib beraman sizga. Kichkinaligimizda boy Muhammad Ali aytdi-ku, bu avlod qopto tefkotda bo'lgandi-da. Men Rossiya futbolga qiziqardim-da. Maktabda ham yaxshi o'qiganman, kapitan komanda bo'lardim, litseyda ham kapitan komanda bo'lardim. Lekin onam xolamasdilar futbol o'ynashimni. Lekin eng yaxshi ko'rgan futbolga chiqib ketardim, mana shu 10 soat bo'lsa kechqurun uyiga ushib, urib olib kirmaguncha ko'chada yurardim-da. Lekin bir narsa qilardilar onam, bilardilar men futbolga qiziqishimni. Lekin ular ishonardilarki, futbolda kelajak yo'q debdi. Keyin shu oldimga yetganlar, Shuhrat, agar matematikadan borasan, 5 olasan, men o'qituvchim bilan gaplashaman, keyin 2 soat futbol o'ynaysan derdilar. Keyin xop derdim, men shu boshimni ko'tarib, tezroq matematikani o'rgansam-u, topshirsam-u, tezroq o'sha 5 cha olsam-u, ko'chaga qochsam. Xuddi shunaqa qilib, ko'p narsalarda qiziqish bilan olib bordilar. Oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda oilamiz nimani ko'tara olsa o'shanga qarab turib, qiziqtirib bizani shu ilmga olib borgan onamlar. Kechasi qo'limizdan yetaklab ingliz tiliga olib borardilar, kimdir uyiga borib suzishga olib borardilar, o'qlardilar, buqlardilar. Lekin har doim biza o'zimiz nima xohlaymiz, shuni berardilar qisman bo'lsa ham. Xuddi shu narsani hozir bizani farzandlarga anaqa qiladilar. Meni qizim hali 6 oy bo'ldi, lekin mana sinimni farzandi bor, 3ta farzandi. Ularga ham xuddi shu taktikani qo'llaydilar. Endi bir narsaga men chetda o'rgatib yurganimda, yaxshi insonlar farzandini, muvaffaqiyatli inson farzandini qanaqa o'stirayotganini ko'rib juda xavos qildim-da. Keyin shu narsaga men e'tibor berdim jiyanimda. Yosh u mana masalan 4 yosh, 5 yosh jiyanimda inglizchani zo'r biladi. Ruschani zo'r biladi. Matematikani o'rgan bo'lgan. De, buni lekin o'z uni fikrlamaydi u darajada. Tushunasizmi? Shunaqa miyasi ishlaydiki, aytilgan narsani bajarib beradi, lekin maqsadini yaxshi tushunmaydi. Bu yerda uni bajargandan keyin ota-onaning o'rni, o'sha o'rni, o'shani maqsadli ishlata bilishni o'rgatish ekan. Mana shu chet davlatda mana shu narsani ko'rdim. O'zimni o'sha minglarda muvaffaqiyatli ustozlarimni 5 yoshli bola onam Amerikaga borganlarida ko'rib hayron bo'lib qoldim. Magazindan o'tib ketyapti. Kichkina 4 yoshmi 5 yoshda o'yinchoq magazinini ko'rib qoldi. O'yinchoq magazinini ko'rib qoldi, yig'ladi. Yig'ladi. Endi bu yerda ona bilan bola gaplashishini onam to'xtatdi, dedi, tarjima qil, nima deyapti bu? Voy, bo'lmaydi bu yerda. Noqli ular, noto'g'ri tushunadi. Yuring, yuring deyapti. Yo, to'xta, mana shuni tarjima qilasan deyapti. Chunki onasi unda o'tirib oldi bolasiga. Bola to'polon qot. I bolasiga aytib beryapti, deb. Bolam, adem, men har 2 haftada oylik olamiz, deyapti. Bu olgan oyligimiz svetga to'ladik, uyga to'ladik, undoq qildik, mundoq qildik, deyapti, bola eshitibdi shuni. Bundan keyingi 2 hafta oylik adeni oyligi ma'minga ketadi. Mani oyligimdan ma'muncha pul qoladi. Shunga masalan, u o'yinchoq emas, lekin ma'munsini olib bera olaman, deyapti. Onam ko'rib, vaqt hayron bo'lib qoldi. Bu 4 yosh bola. Bizda ko'p hollarda bunaqa sal boshqacharoq aytib qo'yamiz. Eshitmaydi, onasini eshitmaydi, u gapni. Ha, bu mana shu narsani tushuntirib bilishda ham bog'liq ekan. Men o'zim ham niyat qilganman, xudo xolisi niyat qilganman, ota-onamizni tarbiyasini olib yomon bo'lmadik. Ota-onamiz qadriyatimizni, dinimizni oq-qorani o'rgatadilar farzandimizga. Dunyoviy bilim kelganda bizga ham o'z qissamiz qo'shamiz deb niyat qilganman. O'sha hozir aytganingizga men o'zimdan o'tdi-da shu ketayotgan narsalarga shunga qo'shimcha qildim. Rahmat. Marhamat. Abdulaziz aka. Biz yaqinda bitta katta loyiha boshladik-da va yoshlarni jalb qildi. Bu hamma yoshlarga taalluqli masala. Sizlar aytayotgan o'sha institutdan ketganlar ham keldi kirib. Mani yomon ranjitgan narsa bitta bola institutdan bo'shagan. 3-chi kursdan bo'shab kelib, mana oldim kelib, men ilmmas bo'laman dedi. Pashalusta, ilmmas bo'lgin, menga nima berasan? Bu savol muhim. Ertaga kimdir maktabasini bitta yaxshi gapi bordi. Hamma o'zicha qirol, bitta udar yemaguncha. Bu hamma hozirgi yoshligi eng muhim masala. Endi boshqa o'qish, o'qimaslik, kelajakda bir
hech narsaga erishmoqchi bo'lmasa, o'qimaydigan odam bu anu niyati yo'q odam. Ya'ni orzusi yo'q odam o'qimaydi. Orzusi bor odam birinchi qadamni tashlaydi. 14 yosh bilan 14 yoshdan boshlab bola orzu qilayotgan paytida qadamini tashlab olish kerak. Ya'ni men programmist bo'laman, biznesmen bo'laman, Bill Gates bo'laman, okey. No, u uchun nima ish qilish kerak? Nimalarni o'rganish kerak? Bill Gates o'rtoqlari kim edi-yu, men kimman? Mani o'rtoqlarim kim bo'lishi kerak? Mani o'rtoqlarim mahallamda bo'lmasa, Singapurda, Amerikada, Xitoyda. Shunga qarab niyat qilish kerak. Lekin bizning ota-onalar bunda qattiqroq turishimiz kerak. O'rtog'i kim? Bitta formula bor. Ota-ona bolasini ilmini o'rtoqlarini kelajakda kimga uylanib, kimga uzatilishini kontrol qilish shart. Bu hech qachon o'zgarmagan tema, hozir ham o'zgarmagan. Shuning uchun o'rtoqlari kimligi, ilmi qanaqa bo'lish kerakligi, unga ba'zi ilmini berish kerak, ota-onaning mas'uliyati va bolalarga bo'ladigan narsa ilm mas bo'lish uchun oldin ilm maski mahallasida yashash kerak. U bir ilm masdagi o'rtoqlari bo'lish kerak. Ilm masdagi 12 soat biz endi ko'p to'tayotganmiz. Kompyuter o'ynamasdan, kompyuterda produkt sotishni bilish kerak. Elon Musk 14 yoshda produkt sotgan. 14 yoshda. Shu yerda o'sha institutdan ketaman, ilm kerak emas ekan, institut kerak emas ekan, men shundoq ham zo'r ekanman degan bolaga bitta savol. 14 yoshda produkt sotib qo'yinglar-da 1 million dollarga. Ana undan keyin institutdan ketinglar. Ungacha institut o'qinglar, o'sha 1 million dollarga produkt sotishni o'rganinglar. Shu maslahat. Rahmat. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum ustozlar. Mening savolim bank sohasi bo'yicha Abdulaziz aka sizga. Men talabaman, iqtisodiyot sohasida o'qiyman. Bilasizlar, O'zbekistonda musulmonlar 84% tashkil etadi. Shuning uchun hozir ko'p tadbirkorlarni qiynab turgan bitta savol bor. Islomiy bank to'g'risida ozgina bizga tushuncha, qayerda o'qisak bo'ladi? Oz 5-6 iqtisodlar o'tiribdi mana shu yerda, shunga ozgina maslahatingiz kerak. O'zbekistondan o'qisak bo'ladimi, qanaqa qilib olib kirsak bo'ladi shu haqida? O'zbekistonda Islom bankiga o'qish hozircha yo'q. Men ko'rganim yo'q, lekin men o'zim juda ko'p mutaxassislar bilan shu masalada gaplashaman. Ya'ni men o'zim hech qachon riba yoki kredit bilan aralashmayman. Hozirgi kunda umuman bu narsadan mustasnoman. Va shu bank sohasiga biz produktlar berganimiz uchun to'lovlar boshqalar bu sohadan sahal bo'lsa xabarim bor. Lekin yaqin 1 yil, 2 yil ichida O'zbekistonda ham bu narsa bo'ladi. Islom moliyasi bo'yicha Qozog'istonda Fintech Hub bor, Astana Hub degan, u to'qsa bo'ladi, chunki men o'zim farzandlarimni o'shaqa berish niyatida turibman, hozir shunga tayyorgarchilik ko'ryapman. Undan tashqari Angliyada va Madinada bu narsaga kuchli e'tibor qaratilgan. Endi Islom moliyasi bo'yicha o'rganmoqchi bo'lsangiz, shu Angliyaga yoki Madinaga harakat qilish kerak bo'ladi, mana tushuncham bo'yicha. Sababiki biz sag'al moliya sohasida yangi moliya sohasida orqaroqda yuramiz. Keyin bitta narsa bor, biz agar moliya sohasida ketmoqchi bo'lsangiz, biz Fintech Hub ochdik. O'tdi 14 yoshdan 35 yosh 35 yoshgacha bo'lgan bolalarni shu Fintech sohasiga o'rgatyapmiz. Ya'ni moliya texnologiyalari, bular banklarni keyingi kelajagi haqida o'rgatyapmiz. Men o'zim shu sohada bo'lganim uchun shunaqa 1,5 mingta o'sha konkret moliya sohasiga o'rganadigan joy tashkil qildik. Bu hub, bu yerda siz ilm olasiz, shu ilmni asosida produkt yaratasiz, startup qilasiz va u startuplarni biz finansirovat qilamiz, moliyalashtiramiz. Bu yerga ham tashrif buyinglar, ko'ringlar, holat sharoitlarini ko'ringlar, yoqsa shu yerda o'qinglar. Bu Fintech Hub 8 ta kompaniya asosida qurilgan joy. Joy O'zbekistonda 15 ta bankda hozir ishlanadi, 15 ta bank bilan ishlaydi. Davlatlarning ichida 30 ta xalqaro shartnomasiga ega bo'lgan joy. Shu O'zbekistonda bor. Kelib shu yerda o'qisanglar, internetda bor, yaqinda ochildi. O'qisanglar, o'rgansanglar, bu yerda yana qo'shimcha ko'p informatsiya olishingiz mumkin. Rahmat. Ustoz, onlayn o'qiladimi endi? Yo, onlayn bo'la olmaydi, faqat offline, onlaynni ko'ramiz. Chunki keyin men o'zim unaqa odilaka ko'p bu sohaga qiziqqanlar, bizda asosan shu fintechga qaratilgan offline bo'ladi. Siz 2 yilda fintech, ya'ni bank moliya texnologiyalar sohasida spetsnaz deydi, kuchli mutaxassis bo'lib chiqasiz. Shu hozircha offline, ya'ni Toshkentga borib o'qish kerak.
Online kısmını bilmedik. Hala unga harakat qilmadik çünkü offline nozda talab katta, talab masala bo'lgan uchun shu. Keyinchalik balkim onlayn ham ochilar. No, hozirda shunaqa imkoniyat paydo qildik. O'zimizga ham mutaxassislik yetishmagani uchun 2 yilda biz 14 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan bolani yangi moliya texnologiyasida kuchli mutaxassis qilib tarbiyalaymiz. O'zimizga ishga olamiz. Chunki o'zimizga 300 dan oshiq hozir mutaxassis kerak va siz bu yerda o'qib chiqqandan keyin bemalol ya'ni yon atrofda faqat O'zbekiston emas, yon atrofda bemalol 1.5 ming, 2 ming, 3 ming dollar oylik olib ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Rahmat ustoz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ismim Muhammad Ali Vahobov. Qorasuvdan kelganman. Ko'pchilik Qorasuvni bilmasa kerak. Xonobodda yonida deb tushuntiraman. Savolim unchalik darajada o'zimga tegishli emas. Ko'pchilik Muhammad aka aytdi, Z-lar ko'p dedi, lekin biz tarafda unchalik darajada unday insonlar kam. Ya'ni ko'pchilik insonlar bor, oilasi farzandini o'qita olmaydi va farzandini yuksalish darajasiga olib chiqa olmaydi. Biz tarafga, ya'ni Qo'rg'on tepani bu tarafiga shunday narsa qilish kerakki, ya'ni yig'ilishmi yo uchrashuvmi xuddi shunaqa va yana bepul bo'lish kerak. Keyin o'zim ham qila olaman, lekin qanday qilishim kerak? Yana qanday qilib insonlarni jalb qila olaman? Ota-onalarini va farzandlarini meni yonimga kelishi uchun qanday qilib to'play olaman degan savol bilan chiqqan edim. Agarda javob bersanglar rahmat degan bo'lardim. Biz bir-bir. Hop. Tekin bo'lsin dedingiz birinchi. Hop. Biz inson o'zi nima xohlashini bilsa, yo'l ochilib ketaveradi. Nima xohlashini bilmasa, yo'l yopiqday ko'rinaveradi. Hozirda ma'lumot avvalgidan ancha ko'p va ochiq. Ya'ni YouTube'ga kirsangiz, bizni taxminan bir agar fake accountlar qo'shib solasiz, 1000 tadan ziyod videomiz bor. Ibrohim aka Gulyanovni kanaliga kiring. Yo'q, Thompson, Cambridge'da hammasini kirsangiz, eng qaymoq joylarini qo'yishgan, eng zo'r joylarini qo'yishgan. Masalan, o'z ustingizda ishlamoqchi bo'lsangiz, Osmondagi bolalarni bir boshdan ko'rib chiqsangiz, ancha nechta kitob o'qigan, nechta kurs tugatgandan yaxshiroq insight olasiz. Eng avvalo inson kimlarnidir ortidan ergashtirishdan avval inson kimlargadir hokim bo'lishdan avval o'zini nafsiga hokim bo'lish kerak. Ya'ni o'zini idora qila olish kerak, o'zini boshqara olish kerak. O'shaning uchun inson qachonki 3 ta narsani ustida doimiy ravishda ishlasa va bu uni aqli bo'lsa, ruhiyati bo'lsa va jismi bo'lsa, tanasi bo'lsa, komillikka sekin astalik bilan erishib boradi-da. Eng avvalo o'z ustida ishlang va jamiyatga bir qiymat bera oling. Odamlar ishonmagan narsasiga hatto tekin bo'lsin ham vaqtini yoki pulini tikmaydi. O'shaning uchun siz eng birinchi navbatda missiyangizni aniqlab oling. Alloh taolo har bitta hujayrangizni bir ichki kodlarini hisob qo'ygan bo'ladi. Hozirdan harakat qiling. Agar farzandingiz bo'lmasa ham hozirdan harakat qilingki, farzandlaringiz yaxshi bo'lishi uchun siz o'zingiz yaxshi bo'lishingiz kerak. Yaqinda bir rahmatli qoraka bilan domla bilan o'tirib gaplashib qolganmiz, zo'r narsani aytdi. Bir inson vafot etgan ekan, xotinni homilasi bor ekanda hali bolasi tug'ilmasdan bu vafot etgan. Bola tug'iladi va katta bo'lib otasini ko'rmagan bu bola. Urug'imizda hech kim qilmaydigan bir ishni qila boshladi. Buni faqat otasi qilardi dedi. Hech kimdan eshitmagan ham o'zi boshladi, otasini ko'rmagan, gaplashmagan. Bu nima edi desa, bodringni zug'shon nimalarga qo'shib yetganda. Tushunyapsizmi? Ko'pchilik uylangandan keyin yoki farzand ko'rgandan keyin tarbiyani boshlayman dedi. Hozirdan tarbiyani boshlash kerak. Siz nima ish qilsangiz, bu gunoh bo'lsin, bu savob bo'lsin, hozirdan nima ish qilsangiz, bolangiz sizni ko'radimi, ko'rmaydimi, kelajakda o'sha ishni qiladi. O'shaning uchun islohni eng avvalo o'zimizdan boshlashimiz kerak. Bir vali zotdan so'rashgan ekan, nimaga siz birovlarga g'ibat qilmaysiz, birovlarni muhokama qilganingizni hech ko'rmadik desa, chunki men o'zimni aybi nuqsonlarimdan shu qadar mashg'ulmanki, boshqa birovlarda aybi bilan shug'ullanishga vaqtim yo'q degan ekan. O'shaning uchun eng avval o'zingiz ishlang, ishlang, bayon ishlang. Bo'ldi. Rahmat.
Assalomu alaykum. Men savolim hayotiy savol bo'lib, dunyoda ikki xil odam bo'ladi. Biri realist, ikkinchisi materialist. Menga shu realist bilan materialist farqini tushuntirib bersanglar. Xo'p, siz javob berasiz. Bera qoling yaxshi. Xo'p. Qarang, odamlar turi ko'pda, realist bu hayotga o'ta reallik qaraydigan. Materialist bu juda ham mol dunyoga mukkasdan ketgan va moddiyatga o'ta qattiq ishongan, g'ayb olamiga ishonmaydigan odam. Perfeksionist bu hamma narsaning o'ta mukammal bo'lishini istaydigan odam. Optimist bu hamma narsaning yaxshi bo'lishiga umid qiladigan odam. Pessimist hamma narsaning yomon tarafini ko'radigan odam. Bunaqa islar ko'p rosa. Hozir siz ikkalasini aytyapsiz, men sizga yana qo'shimchasini davom ettirishim mumkin. Xo'p, ekonomist bor misol uchun, iqtisodchi. Artist bor, san'atkor. Xo'p, siz qaysi biri bo'lgan yaxshi deb savol bering, yaxshisi. To'g'ri? Perfeksionistlar kimdir yaxshi deb o'ylaydi. Ya'ni hamma narsa 100% zo'r bo'lmasdan ish boshlamaydiganlar. Yoki optimistlar bo'lgan yaxshi deydi. Hayotda hammasi kerak. Optimistlar samolyotni yaratdi. Pessimistlar mabodo nimasidir ishlamay qolsa-chi deb parashutni yaratdi. Tushunyapsizmi? Optimistlar katta kemani qurgan bo'lsa, pessimistlar o'sha balon borku, cho'kib ketsa nima bo'ladi? Ya'ni hayotda hammaning o'zini o'rni bor-da, va siz xohlaysizmi xohlamaysizmi uni bittasi bo'lasiz. Lekin ko'rishingizdan haligi optimist, perfeksionist hamda yaxshi pozitiv inson ekansiz. Alloh umr ziyoda qilsin. Opportunist bu imkoniyatni to'g'ri foydalanadigan, har birta hayotda imkoniyatni bitta-bitta momentida foydalanadigan odamlar va bu narsa kerak. Yuqorida bir nechta mashhur boy insonlar haqida gapirdi. O'sha boy insonlar bittasidan so'rashadi jurnalist. Siz nima uchun bunaqa muvaffaqiyatlisiz deb. Keyin qog'ozni beradi, shu joyga istagan summangizni yozing, chek chek yozib beradi, qo'l qo'yib, istagan summangizni yozing degan paytda, "Yo, men sizniki bo'ladi shu" deganda ishonmaydi. Ishonmaydi, ishonmaydi, yozmaydi. Keyin aytadi, "Men muvaffaqiyatim sir har qanday imkoniyatdan foydalanaman, momentdan." O'sha Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bir uzoq qishloqdan keldim. Bizning qishlog'imizda Muhammad alaga aytgandagi bir Z avlodlar juda ham ko'p. U avlodlar o'sha talada mol boqib, qo'y boqib, uyda bekorchilik bilan vaqtini o'tkazyapti. Shu avlodlarni men birlashgan holatda juda ko'p natijalarga erishish mumkinligiga ishonaman. Shuning uchun yuksalishga o'xshagan loyiha ochmoqchiman o'zimizning qishlog'imizda. Shuning uchun bir moddiy, ma'naviy bir maslahatlar kerak. Keyin meni yoshim to'g'ri keladimi? Shu savol. Muhammad alaga javob bersa xursand bo'lardim. Bir. Yoshingiz nechida? Yoshim 17-da. 17-da. Xo'p. Hozir adashmasam 12 yoshida Google da ishlayotgan qizlar bor, kichkina-kichkina hind qizlar. Shuning uchun hech qachon men yoshlik qilaman demang. Bir katta ish qilaman desangiz, oldingizda yosh hech qachon to'siq bo'lmasin. Mana misol uchun bu yerda o'tgan safar Andijonda bir biznes trening o'tgan paytimiz sizni yoshingizda 50 ming dollarga tushgan bitta bola bor edi. 18 yosh edi, 17 demay, to'g'risini aytdim, 18 yoshda 50 ming dollarga tushgan. Ya'ni kim necha yoshda qanchaga tushgan deb so'ragandi, shunda shu gapni aytgan. A kimdir 40 yoshda ham unaqa summaga tushmagan, chunki unaqa ish qilishga hali tavakkal qila olmagan yoki ko'chani tilla aytgan duhi yetmagan. O'shaning uchun hakamjonim, sizni yoshingizda uncha-muncha sarkardalar katta-katta davlatlar bosib olganda, sizni yoshingizda katta jamoa qilib Hindistonda bitta bola freelancerlarni bitta xonaga to'plab milliard pul ishlab yotibdi. OTS'dan chiqdi, bitta kichkinagina xonachaga freelancerlar to'plab olib, bir 20 tani tiqib, million dollar pul ishlayapti. O'shaning uchun boshlang. Nima yordam kerak bo'lsa, biz beramiz. Qayerda dedingiz? Dardoq qishlog'idan keldim, Qo'rg'ontepa tumani. Qaysi? Dardoq, Qo'rg'ontepa tumani, Dardoq qishlog'idan keldim. Bo'ldi, o'zi Qo'rg'ontepaga boyim kimdir ochamiz degan. Biz sizga dasturni beraylik. 12 ta modul, 36 ta dars. Tizimni o'rgataylik, qiling, jon deymiz. Oching, bosing. Mana bir qo'lingizdan ushlab bir
Bir marta quchoqlashdingiz. Yo'q, ikki marta quchoqlashdingiz. Assalomu alaykum, ustozlar. Assalomu alaykum. Men ismim Ilhomjon. Savolim Lazzat Adhamovga. Men o'zim uchun IT sohasini tanladim. Bir nechta savollarga duch kelib qolyapman. IT sohasida ko'pchilik bilan gaplashdim o'qiyotgan bolalar bilan. Yarmida tashlab chiqyapti. Chunki e'tiqodga zid kelib qolyapti ba'zi joylari deyapti. Ya'ni jonli tasvir, jonli mavjudotlar tasvirini yaratishga to'g'ri kelib qolyapti deyapti. Shu bizni e'tiqodga to'g'ri kelmayapti deyapti. Shu menda ham shu holat bo'lyapti. Shu to'g'risida siz endi tajribaga egasiz, o'zingizdan kelib chiqib bir yo'nalishda bizga aytib bersangiz shu kabi savollarga javob beradi. Bu savolga anaqa mas'ul imomlar bor, shayxlar bor. Bu savolga qanaqa javob berish mumkin? Yo'q, men bu savolimga javob bering, boshqacha savol bermasdim. O'zingiz tajribangizdan kelib chiqib, shu narsalar sizdan bu IT sohasida ish olib borsa bo'ladimi deb degan ma'noda savol beryapman. Men birinchidan bu multiplikator 3D animatsiyada hech qayerda bir gunohli haqida hali eshitmaganman. Yaqinda multfilm ko'rdim. Masalan, Bilol haqida-da. Buni Arabistonda ishlab chiqilgan diniy multfilmlar. Nimaga qayerda bo'lsa buni gunoh bo'lishi mumkin? Bu qanaqa uydirma, to'sqinchi gaplar umuman. Tagida hech narsa yo'q. Keyin IT sohasida umuman o'zi 99% halol koding qilish. Lekin bu yerda mana yana boshida aytildi-ku, sitevoy marketing. Sitevoy marketing yaxshi biznes. O'zbekistonda 10 mingtalab ayollar Ariflay bilan Faberlikda ishlab kunni pul topadi. Nimasi buni yomon? Bu ham yaxshi biznes. Sitevoy har bir biznesda o'zini yaxshi yomon tomoni bor, lekin hammasi yomon deyilmaydi-da. Trading, aksiyalar sotib olib sotib olish ham yaxshi. Nimaga odamlar o'ziga to'sqin anaqada qo'yib qo'yadi? Uydirma har xil. Hozirgi gapingizdan boshlab IT-da hammasi halol. Coding bo'ladimi, 3D animatsiya bo'ladimi, robotizatsiya bo'ladimi? Posta qilish kerak bo'ldi, u anaqa bema'ni nimalarni ko'rmasdan YouTube'da o'tdi-o'tdi har xil anaqa kallalar mullalarni gaplarini eshitmasdan. Tushunarli, rahmat. Assalomu alaykum ustozlar, avvalambor xush kelibsizlar. Men Bobur Mirzo Haytaliyev, Andijon davlat tibbiyot instituti 5-kurs talabasi. Savolim ustoz Muhammadali Ishonqulovga. Ustoz, anchadan beri bitta savol qiynayapti. Bizni o'zbeklarning ko'pchiligi operatsiya qildirgani boshqa davlatlarga, ya'ni Hindiston yoki Rossiya davlatlariga ketyapti. Buning asosiy sabablaridan biri ulardagi texnologiya yoki bo'lmasa vrachlarning kuchliligi. Endi savolim shundan iboratki, bizda shundaqa imkoniyat bor, ya'ni juda ham shifokorlarimiz ko'p, lekin ular o'zlarini mediada tanitishmagan. Boshqa davlatlarning shifokorlari shaxsiy brendga, ya'ni kuchli e'tibor qaratishgan. Niyatimiz bor, inshaalloh nasib qilsa biz ham shunday klinikalar tarmog'ini kelajakda oftalmologiyaga ixtisoslashgan, ya'ni o'zingiz aytdingiz, 1 soat foydalanayotgan telefonimiz 6-7 soat bo'lyapti. Buning natijasida demand, ya'ni ehtiyoj ortayapti shu sohaga. 2020 yil statistikasi bo'yicha butun dunyo aholisi bo'yicha 1 milliarddan ortiq aholida ko'zi bilan muammo bor. Shuning uchun qandaqa bir maslahatlaringiz bor shaxsiy brendni rivojlantirib, avvalambor birinchi o'rinda O'zbekiston ehtiyojini ta'minlash, ikkinchi o'rinda O'rta Osiyo, keyinchalik Osiyo davlatlaridan ham O'zbekistonda bir oftalmologik markazlardan biri qilishga, shu o'zimizni mediaga chiqishga maslahatlaringiz. Xo'p, rahmat, yaxshi savol berdingiz. Ikki og'iz tibbiyot kelajagi haqida. Alloh nasib etsa shu kunlarni ko'rsak, Hindistonda turgan shifokor bemalol o'sha Germaniyada turgan bemorni masofadan turib operatsiya qiladigan paytga keladi olib. Xo'p, siz mediada shifokorlar nima qilish kerak haqida gapiryapsiz.
Men juda xohlardim shifokorlar media orqali juda ham chiroyli qilib sog'lom turmush tarzini tushuntirishini. Buni otini content marketing deydi, ya'ni foydali ma'lumotlarni bir boshdan ulashib borish. Masalan, men yaqinda bitta maqola o'qidim. Не пейте воду во время еды это самый главный закон здоровья degan. Men yaqinda o'qidim. Ya'ni ovqat paytida choy yoki suv ichmang. Bu eng sog'liqning oltin qoidasi deb yozilgan ekan. O'shandan beri men ovqat paytida umuman choy ichmayapman yoki suv ichmayapman. Ya'ni mana shu narsani chiroyli qilib mediada ozginagina gapirib berish, 30 sekund 40 sekundda tushuntirib qo'ysa kimdir sekin-astalik bilan foydali narsa bu nima deydi, virusli bo'ladi. Bu yuqumli bo'ladi. Yaqinda Yona Bergerni yuqumlilik degan kitobi chiqdi-yu, o'shani birinchi navbatda o'qib chiqsin kim agar shu mediada yoki marketingda tezroq tanilaman desa. Ikkinchisi, boyagi content marketing bilan shug'ullansin. U o'zini maqtamasin, u o'zini yoki klinikasini maqtamasin, u shunchaki odamlarga nimadir o'rgatsin. O'sha Alibaba'ni asoschisi Jack Ma'dan oxirgi endi 1 yil bo'lib qoldi, yo'q bo'lib qoldi u odam, lekin oxir payt ko'rinish bergan payt so'rashganida sizlar oxirgi 3-4 yilda juda ham zo'r muvaffaqiyatga erishdingiz. Sababi nima deganda, juda ko'p foyda ko'rdilaringiz. Nima uchun bunaqa deganda, biz oxirgi 3-4 yilda foyda ko'rish haqida deyarli o'ylamadik. Biz mijozlarni rozi qilish haqida o'yladik, xolos degan. O'shaning uchun odamlar hozir har doimgidan ham ko'ra muhtojroq. Odamlar hozir kam harakat qilyapti, ko'p o'tirib qolgan, o'sha siz aytgan telefonda ichida va o'ta palapartish ovqatlanadi. Biz o'zbeklar eng betartib ovqatlanish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turamiz. Ko'rdingiz yaqinda hammaligini. Birinchi o'rinda turamiz, noto'g'ri ovqatlanish bo'yicha birinchi o'rinda turamiz. O'shaning uchun ming afsus bo'lsin-ku, 60-70 dan keyin aksariyatimiz umrimiz to'shakda o'tyapti. Inson har kuni eng kamida 10 ming qadam yurish kerak. 6 kilometrdan kam yurdingizmi, qoningiz yaxshi aylanmaydi, miyaga kislorod yetib bormaydi. Sizning fikrlashingizda men boy bekerga aytmadim, davom ettirmadim, ko'p gapib ketdi deb. Inson aqlini ustida ishlash kerak. Buning uchun kitob o'qish kerak yoki dono insonlar suhbati bilan shug'ullanish kerak. Ruhiyatini ustida ishlash kerak har kuni. Ihson qilish kerak, yaxshilik qilish kerak, ibodat zikr qilish kerak. Va uchinchisi tanasini ustida ishlash kerak. Tanani ustida qanday ishlanadi desa, birinchisi sport, ikkinchisi to'g'ri sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish. O'shaning uchun chiqing, gapiring masalan. Ovqat yegandan keyin ahmoq odamgina uxlaydi. Yotish mumkin emas. 1.5 soatsiz. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri, to'g'ri. O'shani nimaga siz aytmaysiz? Shart emas haligi katta tilla shayxga o'xshagan professor bo'lib ketishingiz uning uchun. Oddiy talaba bo'lsangiz ham qiling. Mana masalan, Rossiyada zo'r-zo'r blogerlar bilaman. Bu stomatolog blogerlar. O'shani shundoq kirsangiz, bir men oxir vaqt ko'rganimda 75 ming, 100 ming podpischisi bor. U tishni davolaydi xolos. Tushunyapsizmi? Siz farqi yo'q, oddiy hijamachimisiz yoki kitob do'konida ishlaysizmi yo bo'lmasa hatto oyna artmaysizmi? Ko'rdingizmi TikTokda bir million prosmotr bo'lgan oyna artadiganlar bor. Bundan yumaloq Mercedes Benz chizadi. Ichida kommentda to'lib ketgan iltimos Madina deb yozib bering deb. Qisin, inson o'zini kasbini professional tarzda taqdim eta olishi kerak. Siz shuni qiling. Rahmat katta ustoz. Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli yoshlar, savolni tezroq beramiz. Yarim soat vaqtimiz qoldi. Assalomu alaykum aka. Men Muhammad Aliga savol bermoqchi edim, lekin kechagi video chat, boshqa shu yo'ldan kelgan masofa charchoq tufayli savolni Ibrohim akaga dam olishga ruxsat beramiz, xolos. Ibrohim aka, sizni biznes coaching loyihasi bo'yicha eng qimmat biznes kursingiz qancha? Eng qimmat biznes kursingiz. Narximi? Ha, bitta kirish, ko'rish. Qatnashish qancha? 21 million. Shu 26 millionlik bir dona eng zo'r YouTube tarmog'ida, TikTok, Instagram tarmog'ida tarqamagan eng zo'r keysidan bittasini shu o'tirgan yoshlar uchun aytib bera olasizmi? Keys deganda nimani nazarga tutyapsiz? Ya'ni qanaqa keys xohlayapsiz? Nima xohlaysiz? Masalan, kelajagimiz uchun foydali biznes va hayotda bizga ko'p foyda bo'ladigan va tarqamagan, YouTube'da ko'rmaganmiz, sizni bu nimalaringizda, shortlaringizda TikTokda ko'rmaganimiz, Instagramda ko'rmaganimizdan bo'lishi kerak. Ya'ni shunday bir ma'lumot bo'lishi kerakki, hech qayerda aytilmagan bo'lishi kerak. Ha, u 26 millionlik pulga arzish kerak. Siz bizga YouTube chiqarmagansiz, uni faqat shu kursda ko'radiganlar uchun bo'lishi kerak. U faqat kursimda. Men savol berish imkoniyatidan foydalangan holda so'rab olyapman-da. Yaxshi savol. Umuman olganda aytish mumkin bo'lgan narsalar juda ko'p. Bizda 2 oy davom etadi kursimiz. 2 oy davomida 14 ta dars bo'ladi. Ertalab 10 da boshlanadi, kechki payt 6, 7, 8 largacha davom etadi.
Endi umuman olganda programmamızdan biz doimi tarzda ijtimoiy tarmoqlarimizda joylab boraveramiz. Siz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda eshitgan narsalarimiz biz programmamizda shularni aytamiz o'zi. Uni tarqatsangiz unda 26 million to'lab qolganlar kirib nima qiladi? YouTube ko'rib qo'yaradi. Undan keyin siz baribir o'zingiz shaxsiy kelsangiz bo'ladi-ku. Tushunarli. Muammo shundaki siz kompleksni ko'rmayapsiz. Siz buni ko'ryapsiz, buni ko'ryapsiz. Siz uni qadam-qadam ko'rmayapsiz. Muammo shunda. Lekin ko'p kuzatdim hammalar. Aynan konkretniroq savol bersangiz, konkretniroq javob berishim mumkin. Umumiy savol berganingiz uchun umumiy javob beryapman sizga. O'sha konkret savol biznes qilmoqchiman, onlayn bozorda. Shuni rivojlantirishga yo'nalish bo'yicha. Qanaqa biznes qilmoqchisiz? Dostavka, yetkazib berish xizmati, onlayn kitob yetkazib berish xizmati. Onlayn kitob yetkazib berish? Ha, Al-Sahi o'shagan. Al-Sahi. Faqat dostavka bilan shug'ullanmoqchimiz, boshqa narsa. Boshlanishiga, kelajakda to'g'risi. Nima dostavka qilasiz? O'sh hozirgi paytda biznes kitoblar, keyin diniy kitoblar, unga qo'shimcha aksessuarning sovg'alar, o'zining maxsus sovg'alari bilan. Xo'p, dostavka bilan shug'ullanmoqchisiz, nimangiz bor hozir? Kitob do'konim bor. Yana nima bor? Hamkorlar, yana nima bor? Dostavka qilishingiz uchun nima bor? Sheriklarim bor. Xo'sh, yana keyin qo'shimcha menga hamkorlik qiladigan, qo'l mehnatidan yaratib beradigan insonlar bor. O'sha qadam qo'yilganmi? Qo'yilgan. Xudolasa bitta-ikkita nimalarni ham jo'natishga ulgurganman. Demak, sizlar o'sha klientlarni obslujit qilyapsizlar. Boshlaganman hozir. Nechta odam ishlayapti jami komandangizda? Hozircha 3ta 4ta odam ishlayapti. Aynan dostavka qilish uchun biror-bir IT platformangiz bormi? Yo'q. Transport vositalaringiz bormi? Dostavkani qanaqa qilyapsizlar? Zakazlarni qanday olyapsizlar? Zakaz onlayn Telegram bot orqali, Telegram va o'z kanalda reklama qilish orqali qabul qilyapmiz dostavkani. O'zbekiston xalqaro pochtasi orqali jo'natyapmiz. Mana shu dostavka bo'yicha adashmasam, Odilxonda IT juda zo'r rishenyalar bor. Menimcha shunaqa joy bor edi, to'g'rimi? Yo'qmi? O'sha bo'yicha sizlarda bor bo'lsa agar javob berishlaringiz mumkin. Chunki sizning yo'nalishingiz IT bilan juda bog'liq. Rahmat. Men yaqinda ikkita bolaga shu startapiga pul tikdim dostavka bo'yicha. Ya'ni O'zbekiston bo'yicha futbolka sotib oldi. Futbolkani shunaqa sotib oldiki, hattoki eng kuchli do'kon ham bunchalik futbolka sota olmayapti. Ularni qilayotgan ishi, ya'ni o'zini tengqurlariga futbolka sotib oldi, o'zining tengqurlariga produkt sotib oldi. Sotayotgan narsasi, ya'ni optim ishlab chiqaruvchilardan olib, bu yerda Rozinsega sotib oldi. Qilayotgan ishi TikTok, Instagramda odamlarning psixologiyasini o'rganyapti. Demak, siz kitob sotayotgan bo'lsangiz, siz hammaga kitob sota olmaysiz. Kimlarga kitob sotishingiz mumkin? Shunda internet auditoriyasi tanlab olishingiz kerak. Bu birinchi eng muhim masala. Ular qachon kitob o'qiydi? Qanaqa kitob o'qiydi? Qancha o'qiydi? Oyiga nechta kitob o'qiydi? Shu auditoriyani aniqlab olishingiz kerak. Ular qanaqa odamlar? Bo'yi basti, eni, ko'rinishi, chochi bor, chochi yo'q, tishi ko'p, tishi kam, nimalarni yeydi, nimalarni yemaydi? Butun hamma psixologiyasini o'rganishingiz kerak. Bo'lmasam bitta ham kitob sota olmaysiz. Shu bolalar 14 yosh bolalar, 14 ga to'ldi mana yaqinda. Shu bolalar odamlar haqida shuncha informatsiya olyaptiki, bitta futbolka sotish uchun, 300 dan oshiq ma'lumotni analiz qilyapti. Da to'g'ri, prilojeniyasi yo'q, da to'g'ri, platformasi yo'q, lekin Excelda boshqada analiz qilyapti. Odamlar ki, bu bolalar. Sizlar keyingi yilga nima futbolka kiyasizlar? U qanaqa moda bo'ladi? Unda qanaqa yozuv bo'lishi trendini hozirdan sizning miyangizga qo'yyapti. Bu eng muhim masala sotuvda. Hozirdan sizni yozdi, qanaqa futbolka kiyasiz, aptagi ishi, ne aptagi ishi yoki boshqa, qanaqa shalvar kiyasiz, qanaqa krossovka kiyasiz, uni rangi qanaqa bo'ladi? Hozirdan turib sizni miyangizga qo'yyapti. Iman uveriman, 99% что siz keyingi yil shu futbolkani kiyasiz. Xuddi shunaqa sizni biznesda ham, bozorda sizga bugun sizdan nima kitob olish emas, ertaga nima kitob olishingizni aniqlab qo'yishingiz. Oldindan siz o'zingizning auditoriyangizdagi sotuvchilaringizni, mijozlaringizni qanaqa kitob o'qishi, qaysi kitoblardan qanaqa fikr chiqarishini bilmasangiz, siz hech qachon bitta ham kitob sota olmaysiz. Javob bera oldim? Rahmat. Rahmat. Xo'p, vaqtimiz kam qoldi, 15 minut. O'shaning uchun qisqa savol, qisqa javob qilaylik. Juda mana qoyillar degan bir savol bo'lib qolmasin. Assalomu alaykum. Shu yerga yig'ilgan barcha liderlar.
O'zim tanishtirsam, ismim Shahzod, familiyam Turg'ulov, Andijon Davlat Universiteti Tarix fakulteti, Tarix yo'nalishida 4-kurs talabasiman. Xo'p, savolim Muhammad Ali Ishonqulovga. Bu inson taniganimga ancha bo'ldi, ya'ni shogirdingiz Jashurbek Ergashev orqali taniganman va sizni taniganim butun auditoriyam, ya'ni o'zim kasb-hunar maktabida dars beraman, butun auditoriyaga sizning ma'ruzalaringizni katta ekranda ko'rib beraman va ular juda ham katta xulosa olishadi. Oxirgi videoyingiz, ya'ni tojikistonlik bir insonimiz juda ham ko'rib yoshlandi ko'zim. Shu insonni motivatsiyalari, shu insonni g'ururlarini aytib berganingiz bizga juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Guruhimiz domidan sizga salom aytamiz albatta. Xo'p, siz aytasiz, bu yosh davrimiz super davr, keyin esa mehnat davriga bo'linadi degansiz. Aynan shu mikrofon sal uzoqroq turib gapiring. Aynan shu super davrda yoshlarimiz, ya'ni ijtimoiy tarmoq yoki bekorchilikka berilib ketmasligi uchun yosh, ya'ni sizlar, ya'ni hammalar, liderlar birlashgan holatda ilm uchun biznes qildinglarmi? Yoki bironta televideniyada loyiha yaratish ko'zda tutyapsizlarmi? Xo'p, bir. Qarang. Televideniyada loyiha qilish qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Xo'p, men sizga ana shunday to'g'riligini aytib beraman hozir sizga. Radio chiqqandan keyin gazetalar singanda, gazeta jurnallar singan. Televideniya chiqqandan keyin radio sindi. Internet chiqqandan keyin televideniya cho'kyapti. Kimdir uyiga agar internet kirib borgan bo'lsa, ular televideniya ko'rmay qo'ydi. Aksariyat YouTube'da o'tirishadi. To'g'ri aytibman? Bo'ldi. Bundan buyog'iga mana Philip Kotlerning Marketing 4.0 degan kitobida shunaqa zo'r gap aytadi. Men sizga oddiy o'zingizdan misol aytaman. Habib Lim degan bolani kim taniydi? Mana qo'lingizni ko'tarsin. Kim taniydi? Mana shuncha odam taniydi. Men sizga ikkinchi narsa aytaman. Gordon Ramsay degan juda ham mashhur oshpaz bor. Kim taniydi? Qo'lingizni ko'tarsin. Gordon Ramsay. Kim u? Oshpaz. Ha, oshpaz. Nech kishi ko'raydi bitta? Nech kishi taniydi Gordon Ramsayni? Gordon Ramsay necha yillik professional oshpazda 13 ta Michelin yulduzi olgan. Michelin yulduzi olish shunaqa qiyin narsaki, Michelin yulduzi bu oshpazlarda Oscari. Ya'ni uni kim berishini bilmaysiz. U professional tarzda ovqat qilish kerak, ovqatni dizayni, ta'mi super bo'lish kerak. Uni olib keladigan servis ko'rsatuvchi zo'r servis ko'rsatish kerak. Va oshxonaning dizayni hammasi 100% zo'r holatda. Siz bilmaysiz, istagan odam keladi, ko'radi, ta'mi zo'r, o'x deydi. Administratsiya o'sha Michelin yulduzining komissiyasi kimligini hech kim bilmaydi. Shuna keladi, ovqatingiz yoqdi, dizayni zo'r, servis zo'r, oshxona juda ham chiroyli. Biz sizga Michelin yulduzini beramiz, shunda sizga sertifikat berib ketadi. Eng qizig'i kim olishini ham bilmaysiz. Tushunyapsizmi? Istagan odam sal ovqatingiz ta'mi yomon bo'lsa, yoki servis qomrayib turgan bo'lsa, shunda keladi, men komissiyadanman, sendan Michelin yulduzini tortib olaman deb. Tushunyapsizmi? Michelin yulduzini tortib olgan paytda o'zini o'zi o'ldirgan oshpazlar bor. Dunyoda hali 4 tadan ortiq Michelin yulduzini olgan odam yo'q, lekin adashmasam Gordon Ramsay 13 ta olgan. Shuni taniydiganlar boshqatdan qo'l ko'tarsin-da. Bo'ldi, endi Habib Lim taniydiganlar qo'l ko'tarsin. Farqini ko'ryapsizmi? Men sizga nima demoqchiman? Bundan buyog'iga media faqat internetda bo'ladi. Gordon Ramsay kinolarda o'rtasiga chiqqan, katta-katta reklamalarda o'ynagan odamda. Habibni chiqqaniga qancha bo'ldi? 1 yil ham bo'lgani yo'q, tushunyapsizmi? Yo bo'lmasa ikkinchi misol. Kalmar o'yini degan yaqinda mashhur serial bo'ldi-ya. Bu serial olinganiga hali 2 oy bo'lgani yo'q. 17 sentyabrda oxirgi seriyasi olindi. Ko'rganlar qo'lingizga tarsin. Tushuncha. Televizorda qo'ydimi shuni? Hay. Ya mumkin emas u ikkinchi savol. Lekin shuncha odam ko'rdi, tushunyapsizmi? Odamlar uje televizor ko'rmay qo'ydi. Men televizorda kim ishlaydigan bo'lsa, ularga hozirdan mesaj beryapman-ki, nima ish qilsangiz, iltimos YouTube'ga ko'chiring. Internetga ham ko'chiring. Ko'p vaqtingiz ketmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarga joylab boring. Chunki sekin astalik bilan ko'zingiz oldida Titanik qanaqa cho'kayotgan bo'lsa, televizorda xuddi shunaqa cho'kayapti. Endi mana shu insonlarning hammasi internetda juda ham katta xizmat ko'rsatyapti. Infaktorda ko'rgan odam bir boshidan eng zo'r biznesmen bo'lib ketaveradi. Biznes bo'yicha ekspert bo'lib ketadi. Ibrohim akaning videolarini ko'rib chiqqanmisiz? Infaktorda ko'rib chiqqanmisiz? Men hozirgacha Infaktorga kirib videolarni ko'rib, komment o'qib o'tiraman. Ishonasmi yo'q?
İbrahim akani zo'r zo'r videolarini ko'rib, kolga qanaqa javob berish kerak, sotuvni qanaqa ko'paytirish kerak. Haligi complain deydi, e'tirozlarni qanday ishlash kerak? Shu videolarni tomosha qilaman. Thompsonning Telegram kanallarini kuzatib harakat qiling. Instagramlar pejlarini kuzating. Mana shu joyda o'zi hamma xizmat qilyapti. Xizmat qilmaganda kelmas edi bu yerga. Endi siz aytayapsiz, har xil haligi telefonga, PUBG'ga va hokazoga kirib ketyapti deb. Uni qutulish bitta yo'li bor. Hozir ichkaridan menga savol iltimos aytvoring deshdi. PUBG'ga o'ta mukammal ketib qolganman, vaqtim ko'p ketyapti deyapti. Bir yigit. Zo'r yo'li bor. Inson ba'zan nafsiga kuch yetmay qoladi. Nafs to'liq uni aqlini egallaydi, kontrol qiladi. Ya'ni siz bir narsa bilan doimiy ravishda shug'lansangiz, xayollaringiz 75% ni egallaydi. Xohlasangiz, xohlamasangiz, o'sha narsa kelaveradi xayolingizga. Endi buni qutulish bitta yaxshi tarafi, biz o'zimiz ko'p tajriba o'tkazganmiz. Nimadan qutulmoqchi bo'lsangiz, bu inson bo'lsin, bu xoh o'yin bo'lsin, bitta oppoq varaqni olasiz-da, ikkiga bo'lib, bu yoqiga plus minus, bu yoqiga plus minus. Ya'ni men shu narsani qilsam nima foyda ko'raman, nima zarar ko'raman? Men shu narsadan voz kechsam nima foyda ko'raman, nima zarar ko'raman? Shunda olib odam qarash kerak bo'ldi. Kartina ko'ziga ko'rinadi, haqiqat ochiladi, yaxshigini bu ishlaydi. Insonda bir kunda xayolida 25 ming bilan 50 mingga yaqin fikr o'tadi. Bu o'ta tarqoq narsa. O'ta tarqoq. Siz xayolan men o'zimni yengaman demang, qog'ozga tushiring. Odamni hayotida eng katta mo'jizalardan biri bu qog'oz bilan qalam. Yozish kerak, tushirish kerak, o'zingizga qarang, oynaga qarang. Keyin voz kechib yorganingiz bilmay qolasiz. Ikkinchi yo'li bor, shu ham agar ishlamasa, o'zingizga va'da bering. Ya'ni men shuncha o'yin o'ynasam, masalan 2 soat o'ynasam, xuddi shuncha kitob o'qiyman. Adolatli bo'lsin. Qancha o'yin o'ynasam, vaqt belgilab qo'ying, shuncha kitob o'qiyman. Shuncha foydalanish bilan shug'ullanaman. Haqni oldida botil uzoq tura olmaydi. Ya'ni agar 2 soat kitob o'qiganda, 2 soat PUBG o'ynaganda, sekin-asta qilib uni voz kechaverardi. Uni bilardim yomonligini. O'shaning uchun bir sinab ko'ringiz-da, biz ko'p ishlatganmiz narsa. Rahmat. Rahmat katta ekan. Assalomu alaykum. Mening ismim Ahmadjon. Mening savolim Muhammad Ali akaga. Charchab qolmadingizmi? Gapiravering. Har bir odamda o'zini eng qiynagan savoli bo'ladi. Va u savolni ko'pincha o'ziga bergan savol bo'ladi. Mikrofonni sal o'zingizdan uzoqroq ushlang. Aha. Sizda shu paytgacha eng qiynagan savol, eng o'ylantirgan savol qaysi? Bor, unaqa savol bor. Bugun esladim. Va uni javobi qanaqa? Aytaman. Bunaqa savol bor, deyarli kunora beraman. Bugun ham bir esladim. Farg'onada Chimyonda bir do'stimiz bor. Men o'ta hurmat qilgan inson bor. Shuhrat aka O'rinboyev degan. Bu kishini tug'ma qo'llari yo'q, oyoqlari yo'qda. Qo'llari mana shu joydan yo'q, oyoqlari bu joydan yo'q. Men juda xohlardim mana shu inson infaktorga chiqishini. Chunki o'rganadigan narsamiz ko'p. Qo'lsiz, oyoqsiz tug'ilgan bu insonni tushunish uchun mana emaklab yurib, pastdan tepaga qarab odamlarga bir qarab ko'rish kerakdi va bolaligi shunday o'tgan inson, lekin hayot uni sindira olmadi. Ya'ni oliy ma'lumotli inson. Rassomchilikdan dars beradi maktabda. Bu kishi naqqosh, bu kishi svarshig ham qiladi. Haligi bir kuni menga yozdi, haligi bolgarka yo'q edi uyda dedi. Ustalar rosa dangasa edi. Topolmadimda keyin drelni topib, bolgarkan toshini qo'yib, haligi turib ani qirtdim deyapti. Bu kishi naqqosh dedim, usta. Haqiqatda bir ko'rsangiz, sizga rasmlarni ko'rsangiz, ikki qo'lingiz bilan siz chizolmaysiz, men chizolmayman. Shu kishidan so'ragandim bir kuni. Aka, hayotda orzuingiz nima? 3 ta narsani aytgan. Birinchisi Rossiyadan protez qo'l sotib olish. 14 ta hissiyotni berar ekan, issiq sovuqni tushun bilar ekan, shuni sotib olish. Qancha turadi desam, $70,000. Ikkinchi orzuim shu qo'lni olgandan keyin yaqin insonlarimni, uydagilarimni quchoqlab ko'rmoqchiman. Men nimani his qilar ekanman, shuni bilmoqchiman, deyapti. 3-chi orzuim mashina haydash edi. Tushunyapsizmi? Siz bugunda o'zingizda qilishingiz mumkin bo'lgan ishga odamlar orzu deb qarayapti va ular uchun hazdakam pul kerak emas, $70,000 pul kerak. Men o'zimni eng qiynaydigan savolim, sen ey Muhammad Ali, bu xudoga shak keltirish emas, o'zimni tergash uchun aytamanki, sen tug'ilishdan oldin nima karomat ko'rsatuvdingki, soppa-soq tug'ilding, bu odam nima gunoh qilgandiki, bunaqa tug'ildi, deb savol beraman o'zimga. Rahmat. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Meni savolim Muhammad Ali akaga. Muhammad Ali aka, men talabaman, Andijon viloyati Marhamat tumanidanman.
meni ko'pchilik institutimda yoki o'zimni tumanimda motivator, psixolog deb bilishadi-da. Ko'p motivatsiya olishadi. Meni maslahatim bilan hayotni o'zgartirgan odamlar ham bor. Bu qo'ldan kelgancha. Shuning uchun sizdan iltimos qilmoqchi edimki, o'sha yurtimizni, mana shu tumanim yoshlari uchun, institut yoshlari uchun yuksalish dasturini so'ramoqchi edim sizdan. Va sizlarda o'sha boshchiligida proyekt yuritsam-u, o'sha qanaqadir yoshlarga yordam berasak, o'sha ko'p muammolari bor, o'sha ota-onalari bilan, boshqalari bilan. Beraman. Shu ayollar bekor tikka turibdi-da, berib yuboringlar, iltimos. Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha dastur sizga men o'zim o'rgataman inshaalloh sizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga bermoqchiman. Berib yuboring. Qaray qizlar. Meni sinfdoshlarim ko'pchiligi PUBG o'ynaydi. Nafaqat sinfdoshlarim, bolalar o'zlari ham internet o'yinlarim ko'p o'ynaydi. Shu yuksalishga borgandan keyin nima maqsadda o'ynaysizlar desam, o'zim qiziqaman deyishadi. Shu qiziqaman deb to'xtalib qolishadi, aniq javob berish olmaydi. Shularni nima qilib, qanday qilib olib chiqib ketsam bo'ladi? Yo'q, eshitdim. Eshitdim, ular kitobga ham unchalik qiziqishmaydi-da. Shu nima qilib kitobga ham qiziqtirib, PUBG'dan olib chiqib ketsam bo'ladi. Ota-onasi ochib ketolmagan siz nimaga his qilasiz? Jonkuyarligingiz tahsinga sazovor. Inson bir narsani yaxshiligini bilsa, hammaga ravo ko'rgisi keladi va hammani olib chiqib ketgisi keladi-da. Lekin inson o'ziga o'zi yordam berish istamasa, vallomat kelsang yordam bera olmaydi. Va ba'zilar bu narsaga mahkum bo'ladi, peshonasiga yozib qo'yishgan bo'ladi. Bizni ko'p siqilmang. Assalomu alaykum. Bersam mayli. Mana sizga. Mang. O'sha PUBG o'ynayotgan birortasiga berasiz. Borsa infaktorga borsa hayot o'zgarib ketadi shu odam. Assalomu alaykum. Meni savolim Ibrohim aka va Usan akaga. Bu yerda ko'p yoshlar shaxsiy o'zining biznesini boshlamoqchi, lekin asosiy muammo boshlangich mablag'. Shu mablag'ni mana bankdan olaylik desak, bu diniy olib qaraganda joiz emas. Shu boshlang'ich mablag'ni qayerdan olsak bo'ladi? Shunga nima maslahat berasiz? Nima biznes qilmoqchisiz masalan? Men o'zim savdo bo'yicha biznes qilmoqchiman. Shu sohada ishlayman, chet elda ham ishlaganman. Bundan tashqari meni ko'p tanishlarim ishlab chiqarish qilmoqchi yoki o'quv markazini ochmoqchi, lekin oldidagi muammo mablag'i yo'q. Shu mablag'ni qayerdan olsa bo'ladi? Nima maslahat berasiz yosh biznesmenlarga? Xo'p. Men hozir koridorda turganimda ham shunaqa savollar berishadi. Mablag' topish yo'li kichkina biznes bo'lsangiz, birinchi navbatda hali 3 F deydi. Friends, family, fools. Do'stlaringiz, oila a'zolaringiz yoki ahmoqlar pul berishi mumkin. Agar ota-onangiz boy bo'lsa, men o'g'lim mayli $1000 $2000 $3000 men roziman. Topsang ham zo'r, pobodi topmasang ham roziman desa, xo'p, akangiz, tog'ingiz, ammangiz, xolangiz bilan, amakingiz kimdir bersa, xo'p. Ikkinchisi, mana jiyanim bor. Ammam o'g'illari 14 yoshida otasidan yetim qolgan. U maktabda o'qigan, maktabda sinfdoshlar teng, boy o'g'li ham, kambag'al o'g'li ham sinfdosh bir xil bo'ladi. Yaman boy o'g'liman, sen sinfdosh, men sinfmayman deydigan narsa yo'q. Birga do'st bo'lgan. Kichkinalikdan do'st bo'lib, katta bo'lganda o'ziga to'q insonning o'g'li bilan ke bitta ish qilamiz degan. Bu savdoni yaxshi bilgan, bu nimanidir bilgan. Ya'ni otasida imkoniyat bo'lgan. Ke birga ish qilamiz degan, men pul tikaman, sen savdo qilsan. Birga ish qilib $500 topsan, 50-50 bo'lishgan, $1000 qilishgan. Masalan shunaqa qilib sekin-sekin boshlagan, bu ikkinchi yo'li. Uchinchisi ahmola beradi. Ahmola yo'q, rostdan ham g'oyangizga ishonib tavakkal qilib pul beradi. Yoki qulog'iga tepasiz, ana sitoy marketologlarga o'xshab, palonchilarga o'xshab, Ahmad boyga o'xshab, hamma ikki qo'llab olib boradi. Buncha ahmolining darajasini zo'r bilishingiz kerak, hammani qulog'iga tepib, keyin to'g'ri tushuntirib, qulatib yuborish. Masalan, 4-chi yo'li men o'qa Ohangaronga borganda shu narsani o'xshatib chiqildi. Mayli, bugun ham fursati bo'lsa sizlarga tushuntiraman. Masalan, bitta mini market ochmoqchisiz deydigan Andijonda. Nech pul turadi? Nech pul kerak mini market ochishga? 10 ming atrofida bo'lishi. $10000 faqat joy uchun. Joy uchun. Kichkina, necha do'kon? Balki 4x4. 4x4 do'kon. Mayli, $10000. Joyga, lokatsiyaga bog'liq. Arendami yo qurishingizgami? Olishga, sotib olishga. Arendaga. Ichiga vitrina qilasiz. Necha pullik mol qo'yishingiz kerak o'tga?
5000 yoki 10000 abrot qancha yaxshi bo'lsa, shuncha foyda bo'ladi. Bitta do'kon necha pul savdo qiladi o'sha do'kon? Men 27 million kunlik savdo qilyapti meni tanishdim. Kunigami? Kuniga. Xo'p, 27 million. Hisob to'g'ri bo'lish uchun 30 million deng. 30 million deylik. 30 million. Bu degani oyda 30 kun bo'lsa, demak 900 million savdo qilish kerak. Shunaqa. To'g'rimi? 900 million savdo qilish uchun necha pul dasmoya kerak? Dasmoya Abarotni pul necha pul kerak? Ko'proq kerak, 30 ming, 40 ming bo'lsin. 40 ming, balki ko'proqdir. Ko'proq. Bor yana kamida 50 ming dollar. Bu degani 50 ming dollaringiz qancha bo'ladi bugun so'mda? 500 milliondan ko'proq. 500 million? Mendan ko'proq bo'ladi. 500 million mi, 50 million mi? 500 million. 500 million. Men ko'pincha mana yoshlik keladi. Mana shunaqa do'kon mana qarang, o'zingiz to'rga to'r do'konga kamida 500 million pul kerak deyapsiz. Bor yana bir xil aytadi, kredit olmoqchiman. Bir kredit 500 million kredit olishingiz uchun 1 milliardlik zalog kerak bugungi kunda. Ya'ni 100 ming dollarlik binoingiz bo'lsa, bank aytadiki, bo'ldi 0.8 ga baholayman, yana uni 0.8 ga pul beraman. Bu degani 60 ming dollar, 100 ming dollaringizga taxminan 60 ming dollarlik dasmoya olasiz. Xo'p, shu 30 million foydada, savdoda necha foiz ustama qo'yiladi? Necha foiz? Necha foiz mana 30 millionlik savdo qilsangiz, tani necha foiz? 3dan 1ini qo'yishadi. Ha? 3dan 1ini qo'yadi. 3dan 1? Ha, misol uchun 30 millionga olgan 10% deganlar qo'l ko'taringlar. 20% qo'yiladi deganlar qo'l ko'taringlar. 30% qo'yiladi deganlar. Yo, bu o'sha ilmi bor inson. Baravar qo'yadi deganlar. Mini marketda baravar qo'yadimi? Yo'q, hozir. Demak, 10%lik, 20%lik, 30%lik xol quruq bor, ya'ni 20% nar beri. Ilmi bor insonlik uchun shunaqa aytgan, menga maslahat berdi. 3dan 1ini qo'ysang, halol bo'ladi degan uchun shu odam 3dan 1ini qo'yadi. Xo'p, mayli. Men hozir halol harom temasiga aralashmaylik, u yerda ham bahsga kirsa ko'p bo'ladi. Men sizga bitta o'xshatish qilaman-da. Mana shu 30 million savdo qilsangiz, 20% qo'ysangiz 6 million. Yaxshi, agar 30 million savdo qilsangiz. Haqiqatdan ham biz aytgandek, oyida 900 million savdo qilsangiz, xo'p. Lekin boshqa Ohangaronda shunaqa misol qilganimizda, oyiga bor yana 100 million mi, 200 million mi savdo qilar ekan dedi. 100 million, 200 milliondan 20% qancha bo'ladi? 20 million. 40 million bo'ladi. 40 million. Yaxshi. Katta do'kon bo'lsa ham, kichkina do'kon bo'lsa ham xarajat bor-a? Ya'ni matematikasini hisoblash kerak. Oyiga necha pul arenda to'layman, nechta odamga oylik to'layman, nechta odamga svetim, suvim, gazim, nalogim, unisi keladi, bunisi keladi, sroki o'tib qoladi, xodimlarning ichida o'g'irlik bo'ladi, klient o'g'irlashi bor. Ya'ni rasxodini hisoblasangiz, konechni mitogi o'sha mini market sizga 500 dollar qoladi yoki qolmaydi ba'zida. Shuncha o'g'ri bo'lasiz. Unga ber, bunga ber, bunga ber, bunga ber, 500 dollar qoladi yoki qolmaydi. Bunga hali aytdingiz-ku, necha ming dollar, kamida 50 ming dollar pul kerak. 500 ming qolsa katta gap, kichkina mini marketda. Vrode savdoingiz, ma'muncha nalog ham keladi, boshqa ham keladi, hammasi nima. Lekin 500 dollar topishi boshqa yo'li, bilasizmi nima? Bugun o'sha ijtimoiy tarmoqni boshqaringlar, o'rganinglar. TikTokdan, Instagramdan, Facebookdan, Telegramdan auditoriya yig'ib, aql mehnati bilan yoki uydagi YouTube'da yoki bilmayman, bot yozib 500 dollar, 1000 dollar topayotgan bolalar bor-da. Uyingizda 500 dollar xizmat qilib yoki 1000 dollar xizmat qilib, agar undan 100 dollar usluga ko'rsatsangiz, bundan 50 dollar, bundan 100 dollar qilsangiz, nalogini ham, boshqasini ham sizlar bilan ishi bo'lmaydi. Xash, 100 dollar ekan, 500 dollar ekan deydi. Lekin o'sha 100 millionmi, necha yuz million savdo qilib mini market qiling, hammani siz bilan ishi bo'ladi-da. Ana unga qancha pul kerak? 50 ming, 100 ming dollar dasmoya kerak-a yoki 50 ming dollar dasmoya. Bunga dasmoya ham kerak emas-da. Borib PDP akademiyada o'qinglar, yarim yil, bir yil. Bo'l 500 dollar qanaqa topishni bilasizlar. Ba'zida biznesmen bo'laman deb o'zingiz o'qqa cho'qqurasiz, tajribangiz yo'q, opitingiz yo'q, boshqangiz yo'q. 3ta xodim, 4ta xodim ishlatasiz, shuncha xarajat. Cho'g'ini ko'tarsangiz o'zingizga yo 500 yo 1000 qoladi yoki qolmaydi. Ana endi o'sha 500 ni 1000 ni dukkala bankingizni ochmasdan ishlab chiqarish, ochmasdan ham topishingiz mumkin. IT'ni o'rganinglar deb aytyotibmiz. Abdulazizga aytib berdingizmi, nima qilsa 500 berasiz, nima qilsa 1000 berasiz, nima qilsa 1.5 berasiz? Aytib berdilarmi yoki bermadilarmi?
Yo'q, aytmadim. Aytmadilarmi? Yo'q. Men aytib bering, shu yerda nima qilsa, bular magazin ochmasdan o'sha pul topishini aytib beringlar. Bitta qarz ichariklar aytib berishlar uchun. Xo'p, bizda misol uchun hozir siz temangizdan keladigan bo'lsa, Husan aka aytgan pozitsiyadan oladigan bo'lsa, Unred kompaniyasida birinchi 30 ta odam 200 dollardan ish boshlagan, 200 dollardan oylik olgan. Hozir 3000 dollargacha oylik oladi. Bizda programmistlar bor. Programmistlar, ya'ni shu 6 oy yoki 1 yil praktikaga ega bo'lgan programmistlar bor. Ya'ni o'qishlarda o'qib, programmistligi o'qib, bitta yoki ikkita loyiha qilgan va bizga kelgan. Bizga kelgandan keyin uni statusi bor. Ya'ni o'ziga yarasha chiqadigan joyi bor. Programmistni masalasi nima? Boyiga anu limondan limonad qilish shu bizani nimamiz? Masalamiz. Ya'ni birinchi programmistning eng past pog'onasi bu 400 dollar, eng katta pog'onasi 800 dollar. Shu baza oyligi tushadi. Undan keyin bu bolalar shu 800 dollarga chiqish jarayoniga 1 yil vaqt ketadi. 1 yil vaqtda buni produkt yaratish kerak bo'ladi. Xuddi sizga o'xshab do'kon ochmoqchiman deydi-yu. Shu programmist o'zini produktini bozorga olib chiqadi. Uni sotish uchun bizda huquqshunoslar bor, SMMchilar bor, marketologlar bor, buxgalterlar bor, biza bormizmi? Shu u o'ylagan sohasini bozorga olib sotishga biz yordam beramiz. Shu tartibda boyigi programmist uje ano zona komfort zona bezopasnostidan teparoqqa srednyi chekka chiqadi. Bunga qancha vaqt ketadi? Bunga siz hozir boshlasangiz, agar 0 da turgan bo'lsangiz, 1,5 yil, 2 yil vaqt ketadi. 1,5 2 yil vaqt ketadi. Shuning uchun biz hozir boshlayotgan ishimiz shu 14 yoshdan boshlayapmiz. 16 yoshda bola kamida 1000 dollar oylik topsin. Va bu narsani bizga borib qilishingiz mumkin, ustozlaringiz bo'ladi. O'sha fintech hubda qilishingiz mumkin, ustozlaringiz bo'ladi. Sizga o'sha 3000 dollar oylik olayotgan programmistlar hamma tematikani tushuntirib, sizni mentorlik qilib, ustozlik qilib olib chiqadi. Ikkinchi varianti bor, o'zingiz xohlagan narsalar bor, sotishingiz mumkin bo'lgan. Boya keltirgan narsam o'sha ikkita men bundan oldin bitta masala, men har haftada bir 10 ta yosh bilan gaplashaman. Bu 14 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan bolalar. Ular kelib turib o'zini loyihasini prezentatsiya qiladi. Bundoq qilmoqchiman, undoq qilmoqchiman, mana bundoq qilmoqchiman, startup qilmoqchiman, investor chaqirmoqchiman, pul kerak, tam million xil savollar. Shu savollarda bitta masala bor. Siz nima berasiz? Vot savol. Do'kon ochmoqchisiz. Mijozingizga nima berasiz? Yaxshi mijozga xizmat va yaxshi mahsulot yetkazib berish. Yig'ishtiring yaxshi mahsulot. Yaxshi mahsulot siz topa olmaysiz. U hamma mahsulot bozorda bir xil. De, siz nima berasiz? Mahsulotku yaxshi. Siz mijozga nima berasiz? Yaxshi mahsulotni tanlab berasizmi? Ya, hammasi yaxshi mahsulot, misol uchun. Shu yaxshi mahsulotni tanlab yetkazib beraman. Qanday tanlaysiz? Shu ilmi bormi? Bor. U ilmi bo'lsa siz nima qilasiz do'kon ochib? Uluvchi siz do'konlarga yaxshi mahsulot tanlab bering. Agar ekspert bo'lgan yaxshi ekan, yetkazib bersin. Yo'q, yo'q, tushundingizmi? Sizni tsennisiz qatdi. Agar siz yaxshi mahsulot tanlashni bilsangiz, yaxshi mahsulot tanlashni bilsangiz, siz do'konlarga yaxshi mahsulot tanlab bering. Shu servisdan foyda qiling. Lekin hozirdan turib ana 300 boyiga yana boshida boyiga yetgan savolimizga qaytamiz. Baraka topkur. Bitta odam 30 million so'mda qo'yotgan ekan, men ham do'kon ochaman desa, siz birinchi bo'lib bankrot bo'lasiz. Chunki u do'kon ochayotganda kirish narxi arzon edi. 1 million so'm emas edi. Shundoq kelgan bitta butkadan do'kon ochgan, hozir 30 million so'm so'da qo'yapti. Birdaniga bo'lmagan-da? A? Birdaniga 30 million. Birdaniga bo'lib qolmagan. A siz uningga kirib olsiz-da, aytasiz, men birdaniga qilaman. Bo'la olmaydi. Chunki anu buni ilmi bor, o'zini masalasi bor. Lekin siz o'rganib, kamida 6 oyda hozir bugundan bitta qadam tashlab, o'sha yaxshi sota olaman degan mahsulotingizni siz internet orqali yoki keyin dostavka orqali boyagi kitob masalasiga o'xshab sotib ko'ring. Siz o'sha protsessni boshidan tezroq o'tasiz. Men aytayotgan maktabni 2 yil olish kerak bo'lgan maktab 6 yilda 30% ni olasiz. 6 oyda 30% ni olasiz. Bu eng muhim masala. Bu narsani ham ko'rish kerak, qarab qilish kerak. O'sha boyagi Husan aka aytayotgan bitta biznesni boshlashingiz uchun hamma yoshlar hozir 14 yoshdan 16 yoshdagi bolalar bitta biznesni boshlashi uchun pul muhim emas. Odil aka bilan o'tirib hozir gaplashyapmiz. Pul birinchi o'rindagi narsa emas. Birinchi o'rindagi sizni maqsadingiz, sizni koris, ya'ni nitis, nima sotishingiz mumkinligi, sizni imkoniyatlaringiz.
Shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalaning holda soting. Boy SMM kompaniyasi bo'yicha bitta savol bo'ldi. SMM kompaniya ochmoqchiman, o'tmayapti degan. O'tmaydi ham. O'tmaydi ham. Biz Unireddi bitta kartasini sotish uchun 6 oy harakat qilganmiz. Mutaxassis bo'lmaganmiz. Bitta ham karta sota olmaganmiz. Qozog'istondan mutaxassislarni chaqirib, o'sha qalbi, ko'ngli shunga moslashgan odamlarni chaqirib, shuni mutaxassislarni chaqirib, bir oyda 1.5 mingta, 2 haftada 1.5 mingta karta sotishga chiqib chiqqanmiz-da. Tushunasizmi? Men sizga turib Mamatda hozir aytaman, menga sav sotib bering, siz men sotib bera olmayman. Bu aniq narsa. Yoki siz ham sotib bera olmaysiz. Men o'zim sota olmaganman o'sha narsani mutaxassislarga berib. Demak, odamda bitta narsa bor. Sotish uchun o'zini kasbi, o'zini qobiliyatlari, o'zini xususiyatlari bor. Hamma ham olib mayka futbolka sota olmaydi, o'sha 14 yoshli bolalarga o'xshab. Hamma ham kitob sota olmaydi, hamma ham boshqa narsa sota olmaydi. Nima sotishingizni, o'zingizni qanday tennis berishingizni aniqlaganingizdan keyin o'shanga nisbatan instrumentlar ko'p. Pul sarflash emas. Pulni sarflash oson. 10 ming dollarni hozir 2 ta odam, 3 ta odam oldiga borsangiz topasiz, do'konni ham qurasiz. 10 ming dollar emas, 30 ming dollar qarzga kirasiz. Shuning uchun eng birinchi qiladigan, hozir qadam tashlaydigan o'zingiz nima sotishga qobiliyatingiz bor, o'shani ilmi bormi? Ilmi yo'q bo'lsa ilmiga tushing va 6 oyga maqsad qo'ying. 6 oy ichida mana shu narsani sotaman. Sotib ko'ring. Va sota olasiz deb o'ylayman. Sota olamiz. Ilmi bor, Alloh shukr. Rahmat katta. Xo'p, endi menga tashkilotchilik Telegramga ham yuborishdi. Anjondan Farg'onaga ham yurishimiz kerak ekan, Abror aka ham. Qayta-qayta qildilar. Zaklatimiz 6 gacha bo'lgan ekan. Soatimiz 6:11 bo'pti. Bitta spikerlar bitta qarsay bilan qo'llab qo'yaylik. Bitta iltimos. Bitta iltimos bersam maylimi? Ha? Bitta iltimos bersam maylimi? Iltimos qilsam maylimi? Ha. Hozir to'g'risi shuncha savollarni yozdim, hammasiga javob oldim. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat. Yaqinda Muxtasar Nazarova va psixologni gapini eshitdim-da. Ustozi sensin, shunaqa darajaga yetasan ilm bo'yicha. Sizlardan iltimos qilardim, shu darajaga yetdinglar, shuncha mashaqqatni bosib o'tdinglar. Sizlardan iltimos qilardim, bizlarni duo qilinglar. Ayni hozir qo'limizni ochib yaxshi duo qilinglarki, ilohim, duo haqida ham ko'p gapirildi. Ota-ona albatta ota-onadan keyin ikkinchi o'rinda turadigan ustozlar. Rahmat. Yaxshi. Zo'r duo. Birinchi taklifingiz yaxshi bo'ldi. Bilmayman, qolganlarga berildimi yo'qmi? Sizga mana shu 500 minglik voucher shu duoni haqqaman. Faqat ikkala rozi bo'lasizlar. Ha, taklifni eshitdik. Faqat savolni to'xtatamiz. Rozi bo'linglar. Ikkala. Assalomu alaykum. Orqada turganlarni uzr, ancha vaqtingizni olib qo'ymasam deb. Xo'p, men Muhammad Ali Shon Qodibni ijtimoiy tarmoqlarda deyarli 6 oydan yoki 3 oy atrofida kuzatib boraman. Rahmat. Shundan masjidlar yoki mana bu ihsonlar borasida juda ham yillarni yaxshi bilamiz. Juda faolsizlar. Endi biz talabamiz hali, unda katta ihson qila olmaymiz, lekin ihson qilmoqchi bo'lgan pulimizni ana shu bujina kichkina baribir nima qilamiz deb boshqa narsalarga ishlatib olamiz. Men bularni IT sohasidagi nimalarga aytmoqchiman. Ani ma'lumki, televideniyada pulli qo'ng'iroqlar bor. Pulli qo'ng'iroqlar bor, ya'ni 1 daqiqa tursak 3000 so'm qo'ng'iroq haqqi olinadi. Endi bizga shu bitta programma qilaylik, qilveringlar. Ana shu biz pulimizni belgilaylikda, ana shu telefon orqali biz ihson qilaylik. Ya'ni biz har xalqimizda ham bor-ku, chap qo'ling qilgan ishni o'ng qo'ling bilmasin deb. Shuni aytgan ashatda 2 soatdan beri turdim, endi shunga aytmasam. Buni mashinnikli ishni zo'r idea bo'ldi deydi. Ihson deb shunaqa nimani ham qiladiganlar hozir ko'paygan. To'g'ri, ana shunga, lekin bu eng asosiy narsa ishonchda. Odamlar ishongan orqali, ishongan odamlar orqali dalolat qilsa, buni masalan paronchi inson, pistonchi inson qilsa bo'ladi deydi. Bir xil payt bir xillarni haqiqatdan yordam qilasiz, bir xillarni bilsangiz, aka bu odam ozgina noto'g'ri ma'lumot ishlatib pul ishlashga tirikchilikka o'tib ketgan insonlar bor deyishadi. Sal nozikroq masala. Mayli, agar bular imkonlari ehtiyojlari bo'lsa, dasturlarini yo biror narsasini qilishga imkon bo'lsa chiqib qilinglar. Rahmat. Bo'ldi, endi bo'lmasam ikkala bo'ldi. Muhammad Ali bitta o'zi duo qilib, qani ketdilar. Shu yerdalar. Bitta mash. Ya, endi hoz bittaligi haydasan, hoz qolganlar mana o'rtasiz. Ustoz, keling, esdalik suratiga tushishga hamma rozimi?
Bitta, iltimos, bitta. Faqat to'xtang. Suratdan oldim bo'lmasam duo qilamiz, qo'linglarni ochasizlar mayli. Pastga o'tiramiz. Iltimos. Keyin ustozlarga birinchi qatorni bo'shatib beraylik, orqaga o'tamiz, rasmga tushib olamiz. Mayli, mana sinimiz yaxshi taklif berdilar, duoda gap ko'p. Birinchi navbatda borib uyda ota-onalarning duolarini olaylik. Hojona, hojibola bor. Ular duolarini olaylik. Hurmat qilib aytdinglar. Endi bu ustozlar hammalari o'tiribdilar. Sherizga o'z duo qilasizmi? Ruxsat berasiz. Xo'p. Mana shu ustozlar bilan birga duo qilamiz. Mana shu yerda bugun ilm olaman deb keldinglar. Alloh qalbingizdagini bilguvchi zot. Har biringizni biringizni biringizdan kam qilmasin. Mana shu yerda qaysi ustozlarga havas qilgan bo'lsangiz, ertaga sizlarga ham havas qiladigan insonlar qatorida bo'lish nasib qilsin. Sizlarning yutug'ingizni, xursandchiligingizni, salohiyatli inson bo'lishingizni ko'rib yurish ota-onalarga, bizga, barcha yurtdoshlarga nasib qilsin. Hamisha har bir ota-ona borki farzandini baxtini, rohatini, kamolini ko'rish istaydi. Duo qilamiz. Mana shu ota-onalarning duosini oladigan, qarigan chog'larda zo'r salohiyatli inson bo'lib, zo'r hajlarga jo'natadigan, yaxshi mashinalar olib beradigan, yaxshi uy joyda qiladigan, yaxshi bir buyuk insonlar bo'linglar. Eng birinchi navbatda o'zingizga, oila a'zolariga, yaqinlarga, mahalla ko'yga, jamiyatga manfaat yetadigan insonlar bo'linglar. Hammamiz birgalikda O'zbekistonimizni bir uzoq yillar bir salohiyatli davlatlarni qatorida chiqishga har birimiz hissamizni qo'shadigan inson bo'lishni Allohdan so'raymiz. Bugungi olgan ilmlarimiz bu dunyomizga ham oxiratga ham manfaatli bo'lishini Allohdan so'raymiz. Mana shu yerda xolis xizmat qilishga kelgan akalarimiz, ukalarimiz, speaker do'stlarimiz, ularning haqlariga bu tadbirlarni tashkil etishda eng asosiy xizmat qilgan mana yoshlar ishlari agentligi, Alisher aka Sadullayev boshchilik, yoshlar kelajagimiz jamg'armasi xayrlaki boshchilik, Andijon viloyati hokimiyati Shuhratbekka boshchilik, barcha xizmat qilgan insonlarni haqqiga ham duo qilamiz. Alloh ularni ham qalblarini bilguvchi zot. Hammalarni eng so'raganlardan da afzalini bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin, ikki dunyo saodat nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor bir rahmat beraman. Hammalarga rahmat. Mana shu yerda bitta umumiy rasm qilamiz. Assalomu alaykum.